Assalamu alaikum aziz vatandaşlar, aziz dostlar. Siz yer şehrinin hansı noktasında buluşunuzdan katil nazar. Biz bir noktada uçraşıyoruz. Bu Kaminanın streamları ve aynı payda. Vadagi muvaffaq bugünkü Uzbek kinosunun, yani zamanavi Uzbek kinosundaki en talabgor aktyorlardan biri. Bu inson ekranda ko'rinishi bilan menimcha hammaning yuziga kulgi tabassum yuguradi. Muhammad Husayn Abdulxayirov, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshi. Yo'q. Charchadim demayman hech qachon. Xudo xolisa. 55 yildan keyin charchasam kerak. Hozir 40 yoshdaman. O'shaning uchun hozir charchasi g'alati bo'lib qoladi. O'zingiz charchamaydinglar. Tinchmisizlar? Demak, kameraga qaraymiz. Kamera qaysi? Ha, bunga ham. Mana kameraga ham yaqqa gapiraman. Yo, mayli, bu ham o'zini. Ha, bunga qarayver, ya. Davlat. Keling, birinchi o'z savolim bilan boshlayman. Uch abstrakt: sevgi, vaqt va o'lim hayot asosini tashkil etadi deyishadi. Endi shunaqa fikr bor. Shu uchlikning sizning hayotingizdagi mohiyati haqida gapirsangiz. Ux, deyman, savolingizni to'liq tushunmadim. Oddiyroq qilib gapirsangiz, balkim tushungan bo'lardim. Sevgi misol uchun insonga bo'lgan sevgi bu kichkinagina narsa. Deylik, bir erkak bir ayolni sevadi. Lekin bu misol uchun kerak narsa, bu kichkinagina bir hayotdagi, voyaga yetgan hayotdagi kichkinagina bir detal deb o'ylayman. Kichkina detal. Sevgi bo'lishi kerak, bu Xudo shuni yaratgan, shunaqa bo'lishi kerak, shunaqa his tuyg'u bizda bor, inson sevishi kerak. Bu kichkina detal, lekin kattasi sevgida, men ko'proq boshqa narsani tushunaman. Sevgi, muhabbat yaratganga qaratilsa, menimcha to'g'ri yo'l o'zi boshlab qo'yadi. O'sha boyagi turmush o'rtog'ingiz ham to'g'ri topiladi. Farzandlar ham aytaylik, eng haligi inson hayotidagi birinchi planda turadigan narsa bular oila bo'ladi, ota-onasi, farzandlari va turmush o'rtog'i. Faqatgina sevgini, muhabbatni, ishonchni yaratganga qaratsa. Agar yaratgan insondan chiqazib inson bilan yaxshi bilan turmush quraman. Men o'zimku, men o'zim qila olaman bu ishni. Men yaxshi ko'rdim, bo'lmaydi, to'chni tiyadi. Shu bilan men turmush quraman desa, u xato bo'ladi. U o'zi ishni qila olmaydi agar xohlamas. Shuning uchun to'g'ri niyat qilish kerak deb o'ylayman. To'g'ri niyat qilish kerak deb o'ylayman. Ko'ngilni tozalab olish kerak deb o'ylayman. O'shanda hammasi bo'ladi. Va o'lim. O'limni endi hammamiz yaxshi bilamiz. Hammamizdan oldimizda turibdi. İlahim, avvalambor xor zorlikdan o'zi saqlasin. Sharmanda qildirib qo'ymasin. Xor zor qilib qo'ymasin. Shu kelganda ham o'lim payti kelganda ham yorug' yuz bilan xursandchilikda bo'ladi-yu, baribir ko'nglingiz to'q. Farzandlaringiz ishini topib ketgan, nabiralaringiz to'yini qildingiz, aytaylik, abiralarining to'yini qildingiz. Abiralaringiz ichida qanaqa qilib katta-katta lavozimni ishlaydigan nabiralar bor. Ko'ngil to'qligida ketishi, hoji ota, hoji aya bo'lib ketish. Bu har bir musulmon uchun orzu, misol uchun. Hammamiz shunga erishaylik. Endi keyin yana o'lim, men bir 70-80 dan keyin to'chning, deb hech kim qo'lida spravka yo'q. Har qadamda, har 2 sekundda bu narsa bo'lib qolishi mumkin. Shunga tayyor bo'lish kerak. Shuning tayyor bo'lish uchun har kuni o'lim to'g'risida kamida 3 marta o'ylab eslab turish kerak. O'shanda sal hayiqib, sal qo'rqib, imkon qadar tezroq birovni ko'nglini olib, xursand qilishga shoshilib qolasiz. Va o'sha aytganlaringizni o'zingiz ham amal qilasiz. Men endi hammasiga hozirda amal qilaman desam, unda bir haligi bir qanaqadir bir ilohiy odam bo'lib qolaman. Gohida amalda qila olmasdan qolamiz bu narsa, lekin bilamiz, lekin shunga harakat qilamiz. Men xursand qiladigan tarafi harakat bor o'sha narsaga. İmkon qadar, lekin o'rin to'g'risi o'ylanadi. Misol uchun, boyagi sevgi, muhabbat yaratganga qaratilgan, o'zi mana to'g'ri yo'l ko'rsatdi, to'g'ri turmush o'rtog'i topib berdi, to'g'ri kasb topib berdi. Xo'p. Amal qiladiganlar. O'zimni aytmoqchimanda. Xo'p. O'lim. Endi baribir qo'rqamiz, bir xil payt bo'ladi, odam qo'rqqandan yig'laveradigan joylari bo'ladi. Bilib bo'lmaydi. Chunki bolalarim kichkina. Hali yosh, ertaga nima bo'larkan? To'g'ri, men ularga rizq bermayman, chaqchaq o'zi yaratganini o'zi beradi, o'zi yo'l ko'rsatadi. Faqatgina niyati to'g'ri. Endi o'shanda baribir qanaqa bordi haligi. Voy, hozir shu narsa bo'lib qolsa-yu, bolalarim nima ish qilar ekan?
qaysi kasbni ketarkan, to'g'ri kasb tanlarmikan degan. Misol uchun ertaga bolalarini, o'zini farzandlarini nohil bemalol xohlagan narsasini yetadib, xohlagan narsasini olib bera olarmikan deb baribir odam sal hayiqib qoladi va qo'rqib qoladi. Qachonki o'limni o'ylab tursangiz. Streamda yozilayotgan fikrlar, mulohazalar bilan tanishtiraman. Eldor Husanov xush ko'rdik akajon demoqda. Oybek Ahmadjonov, Muhammad Isoqi, men do'stingiz O'shlik Shuhrat Azimov ukalaridanman. Sizdan. Shuhrat Azimov mening o'rtog'im. Mana yaqinda otalari mana olamdan o'tib qoldilar. Oxiratlari obod bo'lsa, endi taqdir taqozosi bilan bora olmadik. Shuhrat Azimov shogirdlar bizga ham shogird bo'ladi, uka bo'ladi. Shuncha sizlarga ham salom, sog' bo'linglar har doim. Otabek Qodirov yaxshi aktyor demoqdasizmi? Bu tarifni tez-tez eshitib turasizmi odatda? Endi tez-tez eshitib turaman, ko'proq mimo o'tkazishga harakat qilaman. Agar o'zingizga olib qolsangiz, aliga salana qolib qolish mumkin. Xudoga shukr qilib qo'yiladi, lekin ani oltin sandiqchaga bundan tez-tez soq qo'yiladi. Chunki u mani boyligim. Azizjon Ashurov, Novosibirskdan sizga katta-katta salom. Здравствуйте, Новосибирск, я вас слушаю. Как вы? Ahmadjon, demak Abduqahhorov, assalomu alaykum. Mening savolim birinchi tushgan kartinangiz va gonorangiz haqida eslay olasizmi? Gonorar to'g'risida naloglarga eslataman, nalogli odamlarga. Birinchi o'ynagan filmim ko'proq ko'pchilik ko'rmagan, lekin Gap degan film bo'lardi. Bo'lgan. Endi u kichkinagina bir kratkometrajka bo'lgan, 15 minutlik birinchi filmlar. Bog'dodda hamma oyoq tinch filmi. Undan keyin sekin-sekin deydik tartib, undan keyin piyoda, birinchi filmlar, o'sha birinchi o'ynagan filmlar o'shani bo'ladi. Talantiga gap yo'q demoqda Humoyun. Sizga Oybek Ahmadjonov, assalomu alaykum. 3 yoshli qizim Soliha sizni demak tinmay ko'radi, yig'layotgan bo'lsa yig'idan to'xtaydi. Unga bir salom aytib qo'ying. Salomat bo'ling. Sizlar ismlar nima edi? Ismlar Solihaxon. Solihaxon, jonim, asalim, buvarinim, qantim. Salomatmisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Mana sizga. Umevay bro, va e'tibor qaratishingizga so'ragan bo'lardi. Mana shu mulohazalar ichidan eng yaxshisiga, demak, Milagro nasib etadi. O'zingiz tanlaysiz. Kaliforniyadan sizga Aziza Shanazarova salom. Kaliforniya. Kaliforniya, how are you my friend? I'm fine. In office in the Wakanda fight is not my in the blue fray is in the fight. I'm in the freeze and now beautiful. How are you? California. O'z tushundingizmi nima deganingiz? Sizlar tushundinglar. Humoyun Davronov, kinodan boshqa daromad oladigan ishingiz ham bormi? Yo'q. Eldor Husanov, Muhammad Iso Abdulxayirov va Eltoy va Lola ajoyib juftlik. Yana qaysi aktrisalarni siz maroq bilan ishlashni juda yaxshi ko'rasiz? Chunki partnyor yarim hamkor deyishadi. To'g'ri, u katta katta yaxshi narsa. Men Lola Eltoyev o'zi singlim, ham ko'pincha birga o'ynaymiz. Men endi misol uchun partner sifatida men bir inson yoki men insonni hech qachon aytmaganman. Menga har doim ma'qul bo'ladi qachonki partnerizam professional aktyor bo'lsa. Agar professional aktyor bo'lmasa, u odam bilan o'ynagim kelmaydi. Sayjon Xajayev, Tokiodan yaponcha salom sizga. O, yaponcha. Yaponcha. Eta, moya kosyonito fo, into, konnichiwa. Konnichiwa karstedi manancha. Sizga demak, manzili aniq joydan, ya'ni Janubiy Koreyaning Masan shahrining Pohandon mahallasining 203-chi uydan salom yo'llashmoqda. Voy, 203-chi. Jamshidbek Karabayev. 2-chi uyda har doim fayz baraka bo'lsin. Sog' bo'linglar. Biz imkon qadar filmlar qilaylikki, sizlar maza qilib ko'rib o'tiringlar. Xudoning o'zi qo'llab-quvvatlasin. Fatima, assalomu alaykum akajon. Fatima, va alaykum assalom. Oybek Ahmadjonov, reklamadan yaxshi gonorar olasizmi deb so'ramoqda. Hamma menga berayotgan savollardan nalog yedishlik odamlarga o'xshaysizlar. Yo, endi na gonorar to'g'risida mana bitta qanaqa to'xtalib qolgan gonorarim yo, agar menga yoqsa, bergan pulga o'ynayveraman. Misol uchun unaqa bir qattiq bir o'zimga narx qo'yib qo'ymaganman, chunki bu mani kasbim, kelishilgan holda o'ynaladi. Gohida tekin ham o'ynaymiz. Humoyun sizlar. Humoyun, men o'zim farzand kichkina farzandim Humoyiddin. Humoyun sizlar Rigaga taklif qilmoqda va osh qilib beraman deb va'da berdi. O, Riga. Voy, gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasi chiroyli shahar Riga. Nasib qilsa oshni biz sizga qilib beramiz. Biz borganda siz bizga borsh chiqib bering. Riganing ovqatlari qanaqa men bilmayman. Bilmayman, varenikimi, shunaqa qilasizmi? O'g'izxon Ko'kturk, namoz o'qiysizmi deb so'ramoqda. Alhamdulillah, robbil olamin. Namoz o'qiyman deyish uyat. Namoz har inson o'zi uchun o'qiydi. Imkon qadar peshonamiz sajdaga ko'proq tegizishga harakat qilamiz.
Qirg'iziston o'shidan sizga salom yo'llamoqda Oybek. O'shga salom. Sizga gap yo'q dedi. O'shga salom, Toshkentdan, O'zbekistondan salom. Tinchlik, salomatlik, xotirjamlik bo'lsin. Biz sizlar bilan. Abdumavlon Usmonov, Muhammad aka uyda ham shunaqa hazilkash insonmisiz? Eng gohida, gohida. Endi ko'pincha o'zi hazilkashman. Faqat uyda emas, har xil joylarda. Ayta olmaydigan joylarda ham hazilkashman. Lekin haligi otini meni endi bunaqa haligi 24 soat hazillashib yurishga batareykam o'chib qoladi, gohida jim bo'lib qolaman. Eng ko'p qayta qayta o'qib to'ymaydigan kitobingiz bormi, Jamshidbek? Bor, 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 bor. Jon Steinbeckki Vajidani Gado degan kitobasi bor, bir asari bor, chiroyli narsa. Bir 6 marta, 7 marta o'qiganman. Agar o'qiganlar bo'lsa, uni biladi, juda qiziq narsa. Buni nimaga o'qiganim sababi ko'proq menga kerak, bir shu to'g'risida spektakl sahnada bir qo'ygim kelyapti. Ma'nosi zo'r o'shaning uchun. O'shani qayta-qayta o'qiganim, har bir o'qiganda bir narsa tug'ilib qoladi, o'shaning uchun ko'proq o'qiyman. Azizam, Muhammad Isoki, mening xo'jayinim, sizning yashadigan muxlisingiz. Ya sog' bo'ling, salomat bo'lsinlar, baxtli bo'linglar, tub qo'yib pala yozib, betondan qapishib ketdik, hech kim ajrata olmaz. Navro'zbek, bitta komediya rolingizdan birini ijro qilib bering, iltimos qilaman. Ijroni diskka olasizda, xudo xolasa, Libboy kino, shunda mazza qilib ko'rib o'tirasiz, hozir bilan suhbatlashamiz. Aka Karayga keling, zamonaviy turni olamiz demoqda Jamshidbek Karay. Voy, gap bo'lishi mumkin emas, zamonaviy suvchilik demoqchilardi. To'g'rini endi ko'payib ketmaganmikin zamoningiz o'yin shu ketib boy bo'lib qolganda deyman nazarimda. Biz Koreyaga bor edikda o'sha yerda sushilar mazasini yeb kelaydik. Shohruh Salomov, salom Nyu-Yorkdan akalar. Ha, Nyu-York. My brother, sizni kinolaringizni kayf qilib ko'raman. Siz komediya odamisiz. Ey qoyil har doim shunday quvnoq bo'lib yuring. Iloyim, meni ko'rmaganingizdan kayf qildim. Demak, Muhammad aka, ba'zi kinolaringizda peshonangizda qanaqadir shish bor edi. U grimmi yoki rostdanmi? Yo, rostdan bo'lgan. Mana mana shunda jiravik deydi. Endi o'zbekchaga qanaqa yog'avik deganmi? Endi o'zbekchaga tarjima. Ya'ni vikini bilmayman qaysi tilda. Xullas, rivojlanmasdan qolgan yog' mana shu qotib qolar ekanda. Mana shu tarzda mana yog'im qotib qoldi-da. O'zimdan qilish shib qolar ekan. Uni kiyimni operatsiya qilib, juda usta xirurg Muzaffar otani aytib ketaman, juda zo'r bola ekan. Yosh bola, lekin qo'l gul ekan. Onkologiyski bolnitsada ana o'sha mashtim shundan yirtib shu bo'yimni olib tashlab tikib qo'ydi. Tikayotganda to'ppa tikdim, taklari dillarda dedi Muzaffar. Hayotda ham Shavkat boy bo'lib qolsangiz nima qilardingiz deb so'ramoqchi bo'ldim. Yo'q, astag'firulloh, men hech qachon Shavkat boy bo'lib qolmayman, bo'lishni ham xohlamayman. Ijro bu kino, bu anaqa hayot, hayot. Humoyin so'ramoqda, Muhammad Isoka kinoda rol o'ynayotib, ssenariyga qaramasdan o'zingizdan juda ham ko'p qo'shib yuborasiz ekan, shu rostmi? Yo'q, ssenariyga qaraladi albatta. Ssenariy bo'lmasa ijro bo'lmaydi, sababi asos bo'lmasa u ham turmaydi, fundament bo'lmasa. O'shanga o'xshagan narsa ssenariy o'qimasdan men ijro qila olmayman. Endi ssenariyga qo'shishim mumkin. Bu degani ssenariy o'qimasdan o'zimdan o'zim emas, buni tushunmagan, bilmaganingizdan keyin nimani qo'shasiz? O'shaning uchun bilib olib, o'zimcha o'zimdan qo'shishim mumkin. Gohida ular narsasini ham o'zimnikidek qilib o'ynaymanki, ko'pchilik o'ylaydiki, o'zi to'qiganmiz. Yo'q, yo'q, o'z ssenariy yozilgan edi, o'shani men o'zimniki qilib o'ynayman. Bizani vazifamiz o'zimizniki qilib o'ynash. Islomov Tohir, sizga Nyu-Yorkdan alangalik salom yo'llaydi. Nyu-York, how are you, brother? Londondan Ibra Jumabov yozmoqda. Talantli aktyor ekanligingizni inkor qilmayman, lekin uzluksiz bachkana filmlar uchun mas'uliyat sezasizmi? Shu filmlaringiz o'zbek film xazinasidagi filmlarning yarim asrdan keyin ham qolishiga ishonasizmi? Endi operatsiya filmini ham rosa bachkana deyishgan o'zini paytda, lekin hozirgi kunda ham o'sha kinoni ko'ramiz, miriqib. Man endi o'ynagan kinolarni operatsiya Gaydayev filmi bilan tenglashtirib qo'ya olmayman, lekin man fakt aytmoqchiman. Kavkaz asirasi, operatsiya o'sha kinolar ham juda bachkana, nima bu deyishgan o'sha o'zini paytda. Lekin hozirgi kunda bari mazza qilib ko'ramiz o'sha kinolarni. Endi balkim yaxshi niyat qilib turib 50 yildan keyin ham zamonaviy suvchilarni ko'rishligini. Farhod, sizga yana Koreyadan salom yo'llaydi. Salom, salom Koreya. Salom, yaxshimi Shavkat boy, kinosini qabul qilganlar demoqda Sanjar Sharipov. Assalomu alaykum janoblar, tengi yo'q aktyorsiz. Bugungi kunda Muhammad Isoka, men ham sizdan salom eshitmoqchiman, mumkin bo'lsa. Syurixdagi muxlislaringiz sizga omad tilamoqda demoqda Malika Abduvaliyeva. Salomat bo'ling Malika xon, yuzingiz yorug' bo'lsin. Hech qachon do'stlaringiz oldida, xalq oldida, vataningiz oldida yuzingiz yerga qarab qolmasin. Ishlaringizga har doim ro'yoch. Zubaydan Arbayev, assalomu alaykum, Rossiyadan salom demoqda. Rossiya, zdravstvuyte, Rossiya, kak vy? Xo'jantdan sizga Abdulvoris salom yo'llamoqda. Xo'jantdan. Xo'jant, ha, Xo'jant.
Salamat başit, aka, xushomad dedim ki de, gelme hocayın, salamat başit. Ravşan Soramov'da karındaşlarınız orası artistler var mı yani? Yok, yok. Haligi, bitti ben. Zubayda savol berdi, qaysi rolingiz o'zingizga yoqmaydi? Hech qaysinisi yo'q unaqa, haligi misol uchun bizan tilda yemagan kinoni ham men yomon ko'rish haqqim yo'q, sabab eng dadalar misol xalq uncha qabul qilmagan filmni ham tegida mehnat yotibdi, vaqt yotibdi. Buni o'zingiz berdingiz, shu bo'yicha savol, vaqt. Biz harakat qildik, lekin hech kim kinoyimni yemaydi, yemasin deb olmaydi. Hamma zo'r kino bo'lsin deb oladi. No, men afsus bir xil payt o'xshamasdan qoladi. Shu o'xshamagan kinolarni ham baribir yaxshi ko'raman. Sababi har bir qilingan ish farzandlik bo'lib qolar ekan. O'shaning uchun farzand yomon bo'lmaydi. O'shaning o'zimiz uchun men nima demoqchi emasman, hamma kinoim zo'r. Nimaga odamlar meni yomon deyishadi demoqchi. Endi yaxshi kinoni xalq muxlis o'zi tanlab, o'zi ko'raveradi. Medine sizga Turkiyadan salom yo'llamoqda. Sharif Karim Qashqadaryoning Kitob shahridan sizga salom yo'llaydi. Salomat bo'linglar. Turkiya salomat bo'ling. Arkadaşlar salomat bo'ling. Humoyim Muhammad Isoqa to'yga taklif qilsa kelib o'zingiz qizdirib berasizmi davrani? Ha, qizdirib beraman, Xudo xolasa. Sizlar ham qizdirib tursangiz bo'ladi. Endi o'z savollarimga o'taman. O'z filmlaringizni o'zingiz ham kulasizmi? Bo'lgan azgina. Azgina kamdan-kam. Chunki o'zimga o'zim kulmayman-ku o'shaning uchun. Ya'ni gohida kulgilarga chiqib qolgan joyim bo'ladi. Sarpar deb qo'ygan joyim bo'lgan. Lekin deb kulmaganman hech qachon o'zimga o'zim. No degan joyim bo'lgan. Tushunarli. Vaqtingizni inobatga olgan holda bu yerga tezlashamiz. Tezlashamiz. Siz yaratgan qaysi qahramon 100 yil o'tib ham eslashinishiga ishonasiz? Men hech nima yaratmaganman, yaratadigan Xudo. Biz ijro etganmiz, imkon qadar harakat qilganmiz, o'xshatish kerak. Qanaqadir obrazni. Endi nimaydi? Savol oxiri. 100 yil o'tib ham qaysi rolingizni eslashadi? Voy, 100 yil o'tib endi Xudo xolasa, men uni bilmasam 100 yildan keyin menimcha o't bo'lib ko'karib chiqqan bo'laman, albatta uni qo'y yotgan bo'ladi. U qo'y keyin kimdir so'yib yedi va nihoyat o'sha orqali men yana kimgadir ana bo'lib, anaqa bo'lib yana odam bo'ladi. O'sha qanaqadir parchamiz bo'ladi o'sha yerda. Lekin hamma kinoimizni ham ko'rishni xohlayman. Shu paytgacha siz eshitgan eng jiddiy tanqid. Endi jiddiy tanqid ko'p bo'ladi. Har bir tanqid baribir qanaqadir bir otilgan o'qday bo'ladi aslida. Lekin u otilgan o'qni to'g'ri qabul qilish kerak. Baribir xom sut emgan bandamiz, biz ham go'shmiz. Tillini yasalmaganmiz. Xom sut emganmiz. Bir xilda jahlimiz chiqadi, lekin endi juda unaqa darajada unaqa tanqid eshitmaganman, lekin maktabda eshitganman, maktabda. Kichkina bolaligimizda. Sandan odam bo'lmaydi, hech kim chiqmaydi degan so'z. Endi bu bola uchun dahshatli so'z ekan-da. Voy, men shunaqa ekanman degan shuncha bo'lgan, lekin bo'lgan. O'qituvchilaringiz aytgan. O'qituvchilar tarafdan. Endi yaxshi bola bo'lsin deydi-da ular degandir-da. Va bugun o'sha o'qituvchilaringiz bilan ko'rishasizmi yuzma? Yo'q, ming afsus, unaqa emas. O'qituvchilarim gohida o'tib-o'tib bittasini ko'rib qolaman, lekin mening aybim bor xabar olish. Misol uchun bizani o'zimiz haligi maktabda 10-inchi sinfgacha 5-4-dan 10-inchi sinfgacha kurator bo'ladi u inson xushniyatlar olamdan o'tib ketganlar. Oxiratlar obod bo'lsin. Ming afsus, bir sinfdosh o'rtog'im bilan har kuni uchrashib turamiz, shu bilan bir plan ham qildik. Borib kelamiz, Xudoning ertasi ko'p. Borgunimizcha olamdan o'tib qoldi. Misol bizani aybimiz, bizani aybimiz. Bu katta o'zimizni bir qilgan xatoyimiz. Borib ustozlar haqiqatan prosta bir ikkita nom ko'tarib, assalomu alaykum, sizni qalaysiz deb qo'ysiz, 1 million dollar berganda xursand bo'laman. Edi. Endi shu xato qilib qo'ydik. Tomoshabin fikriga qay darajada rivoya qilasiz? 100-150%. Nimaga desangiz, men tomoshabinni bilib, undan keyin ijro qilishga harakat qilaman. Nimamdir yoqyapti, nimamdir yoqmayapti. O'shani ko'proq taroziga qo'yaman, o'shanga qarab ish qilaman. Menga eng yo'l boshlab turuvchi, meni mayakim, menga ko'rsatib turguvchi bu meni tomoshabinim, muxlisim. Navruzbek Malayziyadan sizga salom yo'llamoqda. Malayziya. Aktyor Alisher Usmonov sizga assalomu alaykum dedi. Doim sog' bo'ling, o'z ishining ustasidir. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, Alisher, rahmat do'stim. Turkmanistondan sizga Akmal Jamoliddinov salom yo'llamoqda. Turkmanistonga ham salom, salomat bo'linglar. Quduq filmidagi rolingizga gap yo'q demoqda Fotih Komilov.
birdan-birga gap bor-da, mana bunda qarab ko'ray. Gap yo'q bo'lsa men nima deya olaman? Xayrli kech akalardan o'da Qirg'iziston O'sh salomatlikdan. O'sh. Muhammad Isoqiy, siz juda mahoratli va kuchli aktyorsiz. Siz o'ynagan kinolarni juda yaxshi ko'ramiz. Hamisha ijodingizga omad tilab qolamiz. Oila a'zolaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'lsin. Omad zo'r-zo'r gap yo'q. Aka sog' bo'ling dedi Abdurafshoh. Medeniya sizga ham o'zini rahmat. Bog'ingizni qo'lini ko'rsatmoqda. Muhammad aka, armon bo'lib qolgan sevganingiz bormi dedi Abdumavlon. Yo'q, yo'q, armon bo'lib qolgani yo'q, chunki endi ani kichkinaligim, yoshligimizda bari bittasini yaxshi ko'rib qolasiz, bittasi yoqadi. Endi bu tabiiy hol. Lekin ko'z ochib ko'rganim ham o'zimni turmush o'rtog'im. Armon yo'q, sevgi, sevgi bor dedi. Suhra Baqatov, assalomu alaykum Amerika Qo'shma Shtatlaridan. O'ynagan rollaringizdan qaysi biri sizning hayotingizga mos kelishi mumkin deb o'ylaysiz? Endi bilmayman. O'ynagan kinoda Oling Qudir, Bering Qudir filmida men o'zim ko'proq hayotda shunga o'xshaganroq o'zi aslida. Shunaqa rolman. Sayyid aytmoqda, salomlarim, nimadan va kimlardan charchagan paytlaringiz bo'lganmi? Albatta bo'ladi, albatta bo'ladi. Endi gohida tag'im ovoz chiqayotganda Man deb o'ylamaydi bu stul. Agar mana ovozni eshitayotgan bo'lsa, tag'im tiyanti kulayotgan bo'lmasin, stul bo'ladi, stul. Xullas, nima dediz? Izga chiqmadi, mana izga chiqmadi, uzr kechirasiz. Stulga qanday? Nimadan va kimlardan? Charchiz, bari bo'ladi. Misol uchun, odam ko'ruvchisiz, qarqim ko'ruvchisiz, ko'ruvchisiz, ko'rgisi emasdan qoladi-ku, misol. Sal dam olgisi keladi-ku. Bu endi menimcha bu yomon xislat bo'lmasa kerak deb o'ylayman, hammada bo'ladigan narsa. Azgina dam olib tursa, menimcha ko'proq mehr qanaqa bo'laveradi bari. Ravshan, sizga Moskvadan bir qancha muxlislaringizdan salom yo'llab. Niski paklon Moskva. Asif Saadat Afg'onistondan salom. Afg'oniston kelyapti. Salomat bo'lsin aka, bi. Xushomad edi. Salomat bo'lsin. Umarxon, Quduq filmida ozgina bo'lsa ham o'zingiz ham qaziganmisiz? Albatta, ozgina bo'lsa emas, bitta quduqni o'zim qaziganman. Stressga tushib qolsangiz, qanday chiqib ketasiz o'sha holatdan demoqda Ahmadjon? Qo'limga tasbih olib yosin o'qiyman. Muhammad aka, farzandlaringiz ham sizga aktyor bo'lishni xohlaydi. Xohlaysizmi siz farzandlaringiz aktyor bo'lishini? Agar aktyorlik qobiliyati bo'lsa, agar aktyorlik qobiliyatini sezsam, men albatta yordam beraman va albatta o'zim harakat qilaman aktyor bo'lishga. Lekin ozginagina bo'lsa ham, yo'q bo'lsa men xohlamayman. Chunki 3-4 sinfda aktyor bo'lib qolishni xohlamayman. Allohga bir yerda shukr, men katta o'g'lim o'zining yo'lini topgandek, qani 20 yosh, bittasi deyish qiyin, lekin vaqtli. No, har qalay, mana hozir kompyuter grafikasi bo'yicha mana o'qib yaxshi joyda mana Lazxon degan ustozi, davlatli ukalarimiz mana o'sha yordam berib, o'sha yerda o'tiribdi mana. Bir nimalar qilib o'tiribdi endi, men tushunmasam u narsalarni, lekin bilishim bo'yicha yaxshi odzivlar eshitaman o'g'lim tomonidan, qiziqishi bor. O'zi kompyuterga hozir hamma bolalar biladi. O'zi ham qiziqib ketgan, aktyor qobiliyatini sezmadim o'g'limda. Lekin kallasi bor mana bu narsalarga. Til biladi, mana. Lekin kichkina o'g'limda sezgandekman, lekin unga hali voqli ittiramsa deya olmayman. Hali xudo vallay xavolamni qo'yiladi shu joyiga. 10 yosh, lekin mana nimalarimdir bor. Agar men qani ilohim katta bo'lsam, yo'q bir gap bo'ladi. Abdumavlon Usmonov so'ramoqda. Siz ham Chinozbek Ahmadboyga pul bergan deb eshitdik. Shu gaplar rostmi? Men ishonasizlarmi yo'qmi? Haq inoning, haq inolmang. O'sha Ahmadboy bechara boshiga kulfat tushganda odam eshitib qoldim. Shunaqa odam borligini. Men ungacha eshitmagan edim u unaqa bo'lishini. Endi u Ahmadboy to'g'risida men Ahmadboy tarafini ham olmayman. Ahmadboyga qarshi ham tarasi deya olmayman. Endi bir ko'rgilay ekanda bechara endi boshiga bir kulfat tushdi. Endi shunaqa payt ustidan kulish menimcha ko'rinmayligi kerak. O'shaning uchun kulish kerak emas. Mayli sabr bersin. O'zi to'g'ri yo'l ko'rsatib olsin, mushkul olsam bo'lsin. Shayxboz, xotiningizdan qo'rqasizmi deb so'radi. Xotinidan qo'rqmagan erki, menimcha yo'q bo'lsa kerak, lekin bu qo'rqishga kirmaydi. Bu xotinini xafa qilib qo'ymaslik, xotinini hurmat qilishlik. Misol uchun shu xotiniga, misol xotin deganda o'z qo'pol so'z xotin. Xotin qanaqa qo'pol chiqadi. Bu turmush o'rtoq. Bu eng qadrdon o'rtoq menimcha turmush o'rtoq bo'ladi deb o'ylayman. Endi mana fikrim shunaqa. Har xil 25 yoshli bo'lgan emasman, 47ga kirganman. Xotin bilan maslahatlashib qilgan ishim hech qachon noto'g'ri bo'lib qolmagan, hammasi to'g'ri bo'lgan. O'shaning uchun men ham uni xafa qilgim kelmaydi. И, misol uchun qanaqadir bekitadigan joylarim bo'lib qoladi, nimada bilmasin deyman. Misol uchun endi sigaret chekib qo'yamiz, misol uchun. Hali yaxshi ashvinni bo'lsa hech kim kesib qoladi. Bilmasin deyman-da. Bu degani qo'rqadi degani emas.
Menimcha erkaklar ham shunaqa bo'lsa kerak. Yaxshi ko'rgan xotinini yaxshi ko'rgan erkak hurmat qiladi. Otabek Abdali Muhammad aka gazini bo'lsin dedi. Gazmi? Bo'ldi. Tushunarli. Nyu-Yorkga qachon kelasiz? Jonibek so'ramoqda. Tekinga chaqirsanglar, xarajat qilmasam boraman. Libobaxta. Tushunarli. Londondan Parvozxon sizga salom yo'lladi. Ha, va yo. Evening. I know, you know. I understand and understand a little bit of understand English, yeah, no? And have a happy evening. Menimcha har galgidek tushungan tushunib oldi. Yo'q, men rostdan aytdim hozir. Siz tushunmas ekansiz. To'g'rimi? Angliya tili, dil London. Sizni kutdiyotdingiz. Begzod Bashirov, Muhammad aka sizga Amerika Qo'shma Shtatlaridagi muxlislaringizdan salom dedi. Salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. SHA. SHA, SHA. Salomat bo'linglar do'stlarimizga ko'p. Jalol o'rtog'imam o'sha yerda. Sog' bo'lsin, yuz yorug' bo'lsin. Baribir biz vatanimizdan salom qilsin. Otamurod Rahmon, siz baxtli inson ekansiz. Baxtli va chunki vatanni turistlar bilan gaplashdi. Sizga odam bo'lmaysan degan ekan, odam bo'lasan deganlarda balo ham bo'lmasdingiz. Chunki ularning bu zo'r odam bo'ladi degan, demak, o'quvchilardan hech qachon odam chiqmagan. Odam bo'lmaysan deganlarning ko'plari odam bo'lgan. Iloyim, rahmat. O'quvchilar mana shuni jiboy etdim, o'quvchilarni aybdor qilmayman hech qachon. Endi haligi qanaqadir bechora o'qituvchilar ham odam bo'lsin degan ekan-da, to'g'ri aytyaptilar. Mana shu muxlislarimni ismlar o'tib ketdi, mayli. Otamurod Rahmon. Men bilan pazarkani, misol uchun o'sha odamga aniqladi-ga. Demak, mana Milagroni olishingiz mumkin. Otamurod Rahmon, siz messenger orqali o'z ma'lumotlaringiz bilan bo'lishasiz, umiddamiz. Demak, bitta Milagro sizga ketdi. Albatta, mana mashinasi, mana mashinasi. Milagro. Ruhulloh, assalomu alaykum dedi. Ayolingiz uchun bo'lgan hurmatingizga gap yo'q, qoyil aka demoqda. Salom. Siz ham erkak kishiman bu. Siz ham xotiningizni hurmat qiling, yaxshi ko'ring. Menimcha kam bo'lmaysiz. Endi eng kerakli xotinga ham bog'liq, endi hammasi ham bir xil aylanib braklar bo'lib qoladi. Ilohim brakidan xulosa qilasiz. Tiniqidan bersin. Dublyajda o'zingiz sinab ko'ring multfilmlarda deb Oybek masalan. Chaqirishmaydi, orzuim chaqirishmaydi, mensishmaydi multfilmchi deb. Bir tiyin olishmaydi. Mayli, biz zato ular multfilmlarini qimmatga olamiz. Xo'sh. Kurtkangizga gap yo'q, lekin macho demoqda Parvozxon. Macho. Gap-ku. Tushunarli. Bitta kurtkam ahamiyat qildi. Germaniya kamikini kiyib kelmadi. Bitta qiz chiroyli yurib turdi. Germaniyadan sizga obidjon. Wie geht es dir? Deutschland. Germaniyadan sizga obidjon salom yo'llamoq. Ich arbeite in Schauspiel. Schauspiel. In einer Arbeit in Schauspiel. Wie geht es dir? Very good. Tschüss. O'sh Qirg'izistonga ham keling, muxlislaringiz. Aynan, aynan. Bayki, boramiz. Qirg'izistonga boramiz, xudo xolasa, nasib qilsa. Tinchlik omonlik bo'lib turursa, sog'liq bo'lib turursa, borib u yerda bir kino olamiz. Daniel Andersen Norvegiyadan salom yo'lladi. Azizi Yuldashi Muhammadisoka, endi tormozda bo'lsing demoqda. Boya gazini bosdi. Tormozda bosdim, kameraga urilib ketdi. Shunday, yana o'z savollarimga o'taman. Rustam Sadiyev ijodining boshqalardan eng farqli jihatlari nimada? Ko'pincha to'chki bo'ladi. Rustam malades. Mana Rustam sababli mana mashhur film orqali Erbermoq film orqali sabab mana Rustam Sadiy va boshqalar. Bu Rustam bilan ishlash har doim maroqli, har doim yaxshi, do'stmi deyiladi. Shu tushunarli. Bu savolim sari uzunroq. Lekin asqotadi deb o'ylayman. U kinematografiyada ilk rolni 32 yoshda ijro etdi. Haqiqiy shuhrat 40 yoshlarda nasib etdi. Mimikalar bilan millionlar qalbini zabt etdi. Fransuz, ingliz va ispan tillarini mukammal bildi. Musiqaga mehr bo'lakchi aktyor. U haqda "Men haqimda u qadar ko'p gapirmang bolalarim" nomli kitob ham chop etildi. Qabristonda aylanishni xush ko'rgan aktyor edi. Bu shaxs Lyudi Finis. Siz u haqda yana nimalarni bilasiz? Lyudi Finis, men uchun ko'p narsa bilmayman, lekin hayotini, lekin men ekranda ko'p kuzatganman, juda ham ko'p kuzatganman. Lyudi Finis men uchun geniy aktyor sifatida. Va undan nimalar o'rgangansiz? Ha? Undan ko'p narsa o'rganganmiz. Endi men misol uchun o'rganganimdan keyin uni qaytarmayman hech qachon, misol uchun unga o'xshab qolmaslik uchun. Undan men aytaylik, o'sha pauza ushlashni, o'sha ritmni, o'sha dinamikani ko'proq o'rganardim. Endi aktyorga kerak narsa ko'z qarash, umuman nafas olish o'rganiladi. Lyudi Finis bilan mana ritmni ko'proq
yaqinroq deb o'ylayman. Men ham shunaqa tez-tez gapirib, tez-tez harakat qilishga harakat qilaman. Garchi anaqa ham to'g'ri kelmasa ham ko'rinishimiz boshqacha. Bu definis bo'yi pastgina, biz bo'yimiz baland, Xudoga berdi shukr. Endi men aytmoqchimanki, bu definis men uchun geniy. Geniy juda zo'r aktyor. Men undan ko'p narsa olganman. Ko'p aktyorlar bitta Ludifinesga qarab qolmaganman. Ko'p o'shalarning orasida Ludifines bor. Ey, men bilaman 40 yoshdan keyin haqiqatan o'z aytmoqchi edim, shu savol hali topishmoq bo'lsa kerak, qaysi aktyor deysa kerak, jim turdim, siz o'z aytib qoldingiz. Achak men bilib turdim Ludifinesligini. Ludifinesda bitta mimika bo'lsa. Ta! Gira! Ta! Bo'ldim? Qarang. Shunarli. Shu lahzalarda Mr. Bean'ga aylana olasizmi? Mr. Bean, Mr. Bean-chi, Mr. Bean. Mr. Bean ko'proq to'xtalamiz. Sababi, men Mr. Bean'ni muxlisiman. Men Mr. Bean bilan yashayman. Mr. Bean'dan ko'proq narsa olganman. Ba'zi paytlar o'zim o'ynayotganimda aytishadi, Bean-dan, aka, deyishadi menga. Lekin matidan qilmayman, o'zi birovni harakatini qilishga juda qattiq kurashaman. Sababi original bo'lish kerak insonda. Kopiya, u kopiya, hech qachon maqol va kopiya hech qachon original bo'la olmaydi. O'shaning uchun original bo'lishga harakat qilaman. Endi finis, to есть Bean'da ko'p kuzatganligim uchun o'ynaganda avtomatik tarzda chiqib ketib qoladi o'sha Bean'ga o'xshab harakatlarimni. Lekin men o'shani o'zim atidan to'xtatib, ya'ni boshqa tomon yurib, Muhammad Iso plastikasida harakat qilib o'tib ketaman. Lekin Bean to'g'risida u geniylarni geniysi. Geniylarning geniysini geniysi. Men uchun aktyor bo'yicha u odam misol Chaplin aytaydi. Yana hozir izdan chiqib qoldi. Yana ko'p o'sha davrda bo'lgan pantomima yo'nalishida ishlagan aktyorlar. Chunki o'zim ham yaxshi ko'raman pantomima yo'nalishida ishlashni. Bean to'g'risida men просто gap yo'q. Men odam to'g'risida gapira olmayman. Sabab u meni просто shokka tushirib qo'ygan aktyor. Buni har bitta qadamini o'zi men uchun kulgili, men uchun qiziq, men undan ko'p narsa olaman, oziqa men uchun. Tasavvur qiling, hozir mana shu yoningizdagi stolda Rowan Atkinson, ya'ni o'sha Mr. Bean o'tiribdi. Keling derdim. Endi restoranimizda o'tiramiz. Sarbon restoranida shunda bolalar mana yigitlarga xizmat qilib turishibdi. Mr. Bean'ga tamam. You won't eat osh degan bo'lardim. Anglisan tushunmaganlar tarjima qilib beraman. Osh yeysizmi? Tom degani. Men osh qilib bergan bo'lardim. Har xil aniq bilaman, oshim yoqqan bo'lardi. Ikkinchi, u nima deyishini endi o'zidan so'rayman. Marhamat, bin. Deb o'zi gapirgan bo'lardi. Tushunarli. Yana savollarga o'tamiz. O'zbek kinosi o'z muxlislarini zeriktirib qo'ymasligi uchun qanday takliflaringiz bor? Voy, takliflar ko'p, hali yoshmiz, hali ijodligimiz kelyapti. Juda ko'p takliflar bor. Endi gohida bizani eshitishmaydi, gohida eshitishadi. Kamroq eshitishadi, ko'proq eshitishmaydi. Endi takliflar ko'p. Aktyorlar, ustida, rejissyorlar ustida yana ko'proq ishlar, yana bir qanaqadir bir teshik tegmagan mavzularda filmni olishini xohlayman. Takliflar shu. Masalan, yaxshi rejissyor bir ish menga taklif qilsa, men zo'r narsa bo'lsa, hech qachon gonorarni ham gaplashmaganman. Zo'r narsa bo'lsa, rahmat. Mana Sarvon restoranda yigitlar choy so'ramasiz ham o'pyapti. Atkinski ham o'kemi deydi. O'zingiz ham hech iste'mol qilganmisiz Milagrodan? Albatta. Endi nuqul so'raganmiz, uncha berishmagan. Biz o'rganib qolganmiz sekin deyishga. O'shaning uchun kinolardan ko'rsangiz, mana shuncha berishgan. Mayli, nima qilaman, lekin zo'r shkalada Milagro. Tushunarli. Jurnalistlar, muxlislar, umuman omma bilmaydigan xarakterlaringiz ham bormi? Endi albatta bor. Menimcha har bir insonni bir qanaqadir. Masalan, qaysi xarakteringizni omma bilmaydi? E'tiborli bo'lib, g'alati bo'lib qoladi. Yo'q, unaqa jabr. Omma endi hamma narsa bekitiladigan narsa ham yo'q o'zimdan olib qaraganda. Endi turmush tarzi, u turmush hayot. Uydagi narsalarni omma bilmaydi, misol uchun jahlim chiqadi, o'xtab kullarni maqtab kuldiraman, maqtab jahlim chiqib, hamon jim qilib qo'yaman uyda. Boshqasiga tilim o'tmaydi, gapni o'tmaydi. O'shalarni omma bilmaydi, bilmaydi, nima qatdan bilmaydi. Qo'shinni bilmasa agar. Oybek Jalolov Italiyaga mehmonga keldim, deb taklif qilmasizmi? Parlo italiano. No parlo, grazie, grazie, ne prego.
Che lei prefere cantare le canzoni, i ragazzoni, perché non cantano, che lei rotta l'ultima affare. L'uomo le cano, le piante, l'ero, e lei ha sempre fatto l'ora in Italia. Lasciatemi cantare. Shurin da sabato okulda kaysa tilni bilmaysiz? Balığı tilini bilmiyorum. Balığı ağzını yok der amima. Sizni Jim Carrey'ga taqlid qiladi deb eshitganmiz yoki Jim Carrey sizga taqlid qiladi deb maqol. Yo'q, Jim Carrey bizga taqlid qilmasa kerak endi. Lekin noto'g'ri, men ham Jim Carrey'ga taqlid qilmayman. Men o'zi Jim Carrey'ni ko'rmaganligimdan oldin 89-yil menda turdi bir knishka ochilgan, o'shanda men spektakl o'ynaganimda u paytda Jim Carrey'ni bilmas edim. Ko'rmaganmiz ham, uni otini ham eshitmaganmiz. O'sha paytlar 88-yillar, 87-yillar spektakl o'ynaganimda o'sha harakatlarim bor edi. O'shandan hozirgi kungacha kelyapti. Endi bu tasodif, shu Jim Carrey'ni anaqasiga mani xatti-harakatim sal o'xshab qolgan. Lekin men hech qachon Jim Carrey'dan ishtima olmaganman. Men aytmoqchi emasman Jim Carrey qanaqadir yomon aktyor. Yo'q. U ham boyagi shu binlar qatorida Jim Carrey'ga mazza qilaman. Kuzataman, ko'raman, mazza qilib kulaman. Zo'r aktyor. Lekin ishtima olmayman hech kimga. Italyancha gapirishingizga gap yo'q demoqchi edim. Grazie, grazie, signor, signorita, grazie, prego. Shunarli. La canzone. Yana o'z savollarimga qaytaman. Yig'lashingiz qiyinmi, Muhammad aka? Yo'q. Yig'lasansan, 2 sekund. Qani? Endi chatlamas hozir. Yig'laydigan ish bo'lmayapti. Nima siz yig'latishi mumkin? Endi men o'zim yig'lab yuborolmayman aslida. O'zi yig'lay endi bu yolchi inson baribir tirik inson yig'lasa kerak deb o'ylayman. Endi bo'ladi gohida bir qanaqadir qo'ng'iroq yig'lagisi kelib ketib qoladi odam. Misol uchun. Misol. Endi har xil narsa bo'ladi. Yig'lagisi kelib qoladi. Deb o'ylaysan, lekin hozir o'yladi. Yolg'izlikda nimalar haqida o'ylaysiz? O'lim haqida. Va qanaqa tasavvur qilasiz o'lim? Men orzu qilaman chiroyli o'limni. Chiroyli o'lim siz uchun? Boyagi gap, hamma narsa xotirjamlikda, farzandlaringiz, nabiralaringiz, avvelaringiz to'yini ko'rib, ular ishini topgan, boy badarlar, iymon e'tiqodli, vataniga bir qanaqadir katta xizmat qilgan, bir narsalarni qoyil qilib qo'ygan, bilasiz hammasini, nabiralaringiz orasida bor shunaqa ikki tushdi, farzandlaringiz hammasi shunaqa vataniga foydasi tegib turibdi. Umuman foydasi tegmaydigan insondan xudo saqlasin. Oilasiga foydasi tegib turibdi. И aytolmadim boyagi narsada hojaki bo'lib, chiroyli bo'lib. Ko'pchilik joy namozda o'lish orzu qiladi. Bu har bir musulmonning orzusi. Misol uchun shundoq kelib juma namozini o'qib, tinchlik, xotirjamlikda, nabir, bugun yig'ilinglar, tug'ilgan kuningiz bilan qanaqa qilib chiroyli kun. Yig'ilib, hozir bugun mantiqimiz. Onlar bilan chiroyli yumshoqqina mantiq qilib qo'ysangiz, men yeyishim yonsa, hozir cho'milib chiqib mantiqimiz deb. Cho'milib chiqib, oppoq kiyimlaringizni kiyib turganingizda, sal boshingiz aylansin. İşte mana sezmayman. Yelday kelib, seldi olib ketib qolsin oxiri. Bir kun rollaringizni tomoshabin qabul qilmay qo'ysa, bu men o'ldim degan. Farzandlaringizdan ota kasbini tanlagani ham bormi? Endi bu mening savolimda bo'yi ham savollar. Yo'q, hozircha meni katta o'g'lim, lekin san'atda, o'sha kinoni boyagi kompyuter yo'nalishi bo'yicha, grafika bo'yicha o'qib yuribdi. Endi kichkinasi hali kichkina maktabda. Qani ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi bu narsani. Nevaralaringiz uchun qanday bobo bo'lishni istaysiz? Chiroyli bobo, aqlli bobo, iymon e'tiqodli bobo va faxrlanadigan bobo bo'lishni. Kino olamidan qay tarzda ketishingiz haqida ham o'ylab ko'rganmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Kino olamidan men hech qachon ketmasam kerak. Agar qayda borishmasa. Tushunarli. Rafiqangiz maslahatlariga quloq tutasizmi? Ha, bu temada boya gaplashdik. Rafiqam to, rafiqam ko'p. Maktab bo'yicha ikkinchi marta qaytarilyapti bu narsa. Ko'p maslahat qilganimda rafiqam bilan maslahatlangan, maslahat bilan qilingan narsa men hech qachon kam qilib qo'ymagan, o'shaning uchun juda qattiq eshitaman, iroya qilaman. Qaysi maslahatlarga? Bitta misol keltiraman. Yaxshi inson bo'ling, toza bo'ling, birovni aldamang, urushib kelmang, ichib kelmang degan maslahatlarga iroya qilaman. Hayotingizga xalaqit beradigan insonlardan qanday qutulasiz?
ular bilan ulardan qutulib bo'lmaydi, chunki ulardan hech qachon qutulib bo'lmaydi, o'lib qutulasiz ularda. Men aytmoqchimanki, boyagi gap har doim to'g'ri yo'l ko'rsatadigan qo'lingizdagi tasbih yosin, boshqa hech nimasiz to'g'ri yo'l ko'rsatolmaysiz. Bu hayot uning yo'llarida inson har xil insonlarga duch keladi. Sizga uchragan eng g'ayrioddiy insonlar haqida gapiring. Bu Quduq filmida o'ynagan Lallay, mana shu odamni ko'rganman Jizzaxda qallar oldigan joyda ishlayotgan. Rosti kasim quduqchi ekan. Bu men uchun bir g'ayritabiiy inson ekan. Haqiqatan ham men o'sha odam bilan bir hafta gaplashgan bo'lsam, bir haftadan ichida 3 ta kitob o'qigandek bo'ldim. Hayotiy kitob bo'ladi. Shu odamni o'zi umuman kuzatdim, nafas olishini, o'tirishini, ovqat yeyishini, gaplashishini, o'zi kam gapgina ekan. Bechora o'zi xuddi o'zini haligi bu dunyoda bekorman tug'ilib qolgan ekanman haligi oyman nima desalar deb yuradigan odamni ko'rdim. Unaqa odamlar bor, to'g'ri, men yo'q deb aytolmayman, lekin kam. Ming afsus kam. Eng aziz narsangizdan voz kechib, biron insonning hayotini ijobiy o'zgarishiga sababchi bo'lganmisiz? Bo'lgan unaqa narsa bo'lgan. Sahna men uchun eng aziz narsa. Bir do'stimiz ani endi. Endi bu narsani gapirish hojat yo'q, shuning o'ziga narsa bo'ldi. Tabiiy kulgi va bachkana hazil o'rtasidagi chiziqni qanday ko'rasiz? U chizig'i his qilaman, lekin ko'ra olmayman. Bir xil bachkana bo'lib qoladi. Yumor shundan iborat o'zi. Yumor shunaqa ozgina gazni bosmasangiz, sal sekiroq ketib qoladi, sal gaz ko'proq bossangiz, bachkana bo'lib qoladi. O'shaning uchun o'sha neytralning boyagi chizig'ini ko'rish qiyin. Uni chapdan ham ko'ra olmagan. Buni qanaqadir his qilib turish kerak ekan ishda bu narsa. His qilish ham qiyin bu narsani, qiyinroq narsa. Men oxirgi paytda sal sezganday bo'lmoq shu narsa. Faqat sezdim bu chizig'i deb ayta olmayman, lekin qiyin uni his qilish. Onson bo'lib qolmaydi. Er bermoq, jon bermoq ikki filmida nimalarni kashf etdingiz? Men o'sha filmdagi taassurotlaringizni ko'rishdim. U filmda endi jabr bir narsani kashf qildim, bir narsani qoyil qilib qo'ydim deb ayta olmayman. Endi har qanday ijod qilindi. Xudo xolisa endi buni nasib qilsa mana 11-12 chislo kuni premyerasi mo'ljallangan. Rustam Sadiyev mana do'stimiz yomon narsa olmaydi. Boy aytdim-ku, o'rtaga uradi-yu Rustam Sadiyev. Shuning uchun xudo xolisa bu film ham shunaqa o'rtaga urilgan bo'lsa, faqat men hamma ijodkorlik ishim tilayman. I xudo xolisa buni vaqt ko'rsatadi, 11-12-chi premyeraga hamma taklif qilamiz. Yaxshi film tomosha qilib ketasizlar degan umiddamiz. Bir sehrgarlik qilib hozir Rustam Sadiyev paydo qilib qo'ying-chi. Shu joy o'zida. Qo'rqib ketmaysizlar? Yo'q. Mama, toka la gamadia. Yeala. Qani olqishlaysizlar? Ola go'rtela ko'rdingizmi? Sehrgarlik odatingiz ham bor. Choy, sarvar ichamni kinolarda jinlarni o'ynagan. Mikrochi milogram ta'siri bo'ldi. Hal yemasdan turib kuch oldingiz. Milogram mana bugun yemaymiz, aniq. Prosta turaveradi shunday. Yo'q, nimaga? Yo'q, albatta. Qala ketayotgan. Assalomu alaykum Rustam aka. Assalomu alaykum Rustam aka. Yaxshimi? Biz studiyamizga Milagro deb talinkada olib keling. Rostdan ham yeydik, mana bittasini ochamiz. Yo'q, ochmayman, keling. Nimaga? Yo'q, rostdan. Yo'q, ma. Rost mana shu gapga ozgina ilova qilib, bu haqiqatda o'zim kadrda shuni yeb bermoqchiman. Haqiqatda bir chiroyli shokolad mana. Birinchi marta kadrda mana. Oling. Yuvoramiz. Ana reklama qilib yeb beringchi shuni. Reklama qilib emas, reklama qilmasdan yuboraman, chunki haqiqatda Milagro haqiqatdan zo'r shokolad. Endi qani hammalar kelsin, hammalar ketadi. Lekin ming afsus, bera olmaymiz, qani. Mana ko'rdinglar, mana. Ochilmaganini ochdi. Mana rosta kasim shokolad. Lekin YouTube egasiga alohida bor. Bor. Bittasi bor-a, to'g'rimi? Bittasi bor, va yaxshi savol berdi. Endi fikrlaringizni eshitmoqchimiz jonli tarzda. Muhammad Iso haqida. U siz uchun qanaqa aktyor Rustam Sardiyev? Men aytamanki, O'zbekistonda sanalib ekspert aktyorlar bor. O'shalardan biri shu. Buni bu isbotini qilgan. Juda ko'p dunyo kinolarida, Rossiya kinolarida rolni ijro etib, kerak bo'lsa, uncha-muncha Rossiyani juda qimmat gonorarli mashhur aktyorlarni ham ipak olmaydigan holatga tushirib qo'ygan o'zini xarizmasi bilan, energetikasi bilan.
gap topolmaganda oxiri bitta rasmga tushishga ham kezib kelganda orqasini o'g'irib olgan holatlar bo'lganda mashhur Rossiya aktyori. Otini aytmayman, o'zlaringiz. Bu haqiqat. Orqasidan oldin ham shu gapni aytaman. Agar misol uchun haqiqiy tarixiy filmda olinsa, O'zbekistonda birinchi bizni aktyor kandidatimiz Muhammad Iso Abduqayev bo'ladi. Xudoga shukr, rahmat. Mashhur deb hisoblaydi. Do'stlarimiz, rahmat. Bu samimiy fikrim. Nimaga yana u yerga bermoq, jon bermoq ikki filmiga Muhammad Iso tanlandi. Endi bitta tashkilotni rahbari anu har bitta ulpatda shu erkaklarni boshi bor, shu ushlab turadigan shu boshlig'i bor, yo'l boshqaruvchisi, maslahatchi akasi, yo'ra boshchisi, haqiqiy mana shunaqa bir obrazni yaratgan haqiqiy o'zbek erkagini, erkak kishini nafaqat yengil payti og'irida ham har xil holatida mana shu yonda men akayman, yoningda turaman degan bir obrazni yaratgan. Bu rol misol uchun Muhammad Iso uchun bu yengil emas. Nima deydi, bir butun avvarotini 100 deb baholasak, bir 10 ida bemalol o'ynab tasha oladigan rol deb hisoblayman. 10 ida. Endi u yoqdagi 90 ni endi u katta-katta palatno ular yana bir katta tarixiy filmni olsak, o'shanga asr edi. O'zi hech qaysi musavvir rassomga men nega yashil kraskani tanlagansiz deb savol berilmaydi aslida. Rejissyor rassom bo'lsa, aktyorda u kraskasi. Misol uchun yashil kraska bo'lsa, Rustamakaga shu yashil kraska kerak bo'ldi, o'sha bugungi chiziladigan kartinasidagi rasmlar deylik. Asarida. Shu yashil oldi, jinoza misol uchun qizilrang, adres aytaylik, misol uchun oq rang. I va hokazo va hokazo o'sha ranglardan iborat barcha kartina. O'shaning uchun mana bizani rassomimizga yashil rang kerak bo'lib qoldi. Mana yashil ko'pida bir chilib keldi. Yashil rang tanlagan rang. Hozir so'zini kuzatib o'tirib, mana nega osin surasi. Man qalbida Xudoni biladigan yigitda baribir. Misr taassurotlarini bo'lishsangiz. Misr. Assalomu alaykum. Afvan, shukran jazila al-laqib, rumba al-laqiya, al-qasida al-hayasa. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Faqat shu taassurotlar. Men ko'p narsa gapirdim, faqat tushunmadingiz. Xarmin shayxda bo'ldi, men mazza qildim. Xudoga beyada shukr, turmush o'rtog'imni ham qo'shib olib ketuvdim. Meni qovalmashib ketsin deb. Eng mazza qilgan turmush o'rtog'im bo'ldi. Hayotda chinozga ham chiqmagan inson edi 47 yil ichida. Mana qayollarga deb borib kelib, Shermin shayx ko'rdi, Qohirani ko'rdi, aytaylik, Istanbulda bo'ldik mana. Bittada o'pdim bo'ldi. Endi Misr to'g'risida taassurotlarim yaxshi, misol uchun Qohira to'g'risida o'rtacha, lekin Shermin shayx to'g'risida a'lo darajada. Zo'r. Ihromlar nima ulashdi sizga? Ihromlar baribir kuch ulashadi, qanaqadir bir ilm. Misol uchun men shu muzeyga kirdim, o'sha boy Qohiradagi bu eramizdan oldingi shu boyagi faraonlar, ularni xudosi faraonlar. Misol uchun ularni qanaqadir bir narsalari bor-da, misol uchun o'shani o'qib, men o'qimagan bo'lardim. O'shani men ko'zim bilan ko'rdim-da, bir qanaqadir o'qigandek bo'ldi, bir kitob o'qigandek bo'ldi. Mana o'sha o'zi nima o'sha hammasini aytib turdi gitimiz. Baribir bilib o'rganib oldik. Lekin qiziq, albatta qiziq narsa. Yulduz opa bilan yana ijodiy hamkorlik qilish niyatingiz bormi demoqda Daniel? Yulduz Usmonova bilan. Yulduz Usmonova. Yulduz zo'r narsa bo'ldi. Yulduz Usmonova bilan masligi zo'r narsa aytaman. 2000-yil Yulduz Usmonova bilan o'zi juda ham bizning muxlisimiz, opamizga. Men bilan Yulduz Usmonova tanishtirib qo'ygan inson. Rustam Sadiyev. Qo'shnaqa bo'lgan edi. Uchmoqdaman, klipida. Bu 2000-yilda. Zo'r o'ynab bergan narkoman obrazi. Narkoman obrazi. Men o'sha payt safarga ketishim kerak, Deutschland, Germaniyaga ketishimiz kerak edi. Rustam aka, voy iso, ertaga ketishim kerak, bugun ketishim kerakmi de? Bitta-ikkita kadrlar qolib ketgan, o'shani kelib, zo'rg'a o'ynab, tez-tez ketgan joylarim bor. O'shanda Yulduzxon Usmonova bilan tanishib qolgan edim. Men uchun ham bitta boylik. Misol uchun odam bilan hamma ham tanishib ketira olmaydi. Mani tan olib, shunchalik yigitini o'ynagan edim o'shani. Ну, endi bu har doim ijod qilish xohlayman. Yangi o'sha ikkinchi ijod hamkorligingizda Moskvalarga ketdik. Unda endi mazza qilib borib, haligi kelmaydi. Mador degan somsasi bor, motorda dorishadi. Mador somsalarini yegib syomka qilgan edik. Chimyonda. Va Moskvada ham suratga olindimi o'kida? Moskvada ham suratga olingan.
Demek yine New York'tan size Dadoş Cani salam yollamakta. Aktör bulmaganınızda kim bulgen bulardınız degen? Aktör bulmaganımda? Aktör bulmaganımda bilesin ben kim bulgen bulardım. Ano, eğer aktör bulmaganımda ben aktör bulgen bulardım. Sebep aktör bulup kim bulmadım. Sizge Polşa'dan dönüyor salam yollamakta. Polşa, o maladiz, sağ buluyla, salamat buluyla. Kanı pır. Ben şu tırlım, piçiki, dişiş, mitiş, titiçiş, ben bilmiyorum Polşa tırlığına bakılısı, şansı. Dekin Palyak dostum var, Palyaçka, harikali. Farg'onadan sizge Farhod salam. İyi, aka, adakam canım ki, mahamad canım ki, oğuş, oğuş, palokhan duralar, aka. Somo orga, orga, işan, şüphü, şüphü, yani. Omoji, ben farkındım. Dile sizge İsrail'den salam yollamak. İsrail'de bulgen misiniz? Yok yok, bulmagan ben, bulmagan ben. Dile salam, salamat bulgen salam. İsrail dilige salam. Berlin'den Ramiz Tojiyev salam yollamak. Berlin. Bugün Avrupa'daki muhlisleriniz güdeye fark. Vigitis, Vigitis diye. Very good time, you know. Janubiy Koreyaga keling deb doston taklif qilmoqchi. Keling, men boraman, boraman. Endi hali ketdim qo'y, tekinga chaqirsanglar boraman. Endi yana tanishtirish boshlaymiz. Daniel Norvegiyadan, Qo'qondan Mirjalol va Istanbuldan Nasiba salom yollamoqda. Arkadaşlar. Yana Koreyaga o'tamiz. Asilbek Koreyadan salom yollamoqda. Malayziyadan. Demak, Dinara Mamadaliyeva sizga salom. Salomat bo'lsin. Loyihamiz ichida loyiha bor, repeat fire deydi. Ya'niki lunda aniq o'ylamasdan javob berishingiz kerak. Siz uchun maxsus savollar tuzilgan hozir. O'ylamasdan o'ylamasdan, uzoq o'ylamasdan ketdi shunday qilib. Siz ko'p aldaganmisiz yoki sizni ko'p aldashganmi? Ha. Unisi ham, unisi ham ko'p bo'ldi. Shiral jo'rasidan bitta bo'lsin. Ogahi, lan, endi menga lan, o'lmakdan o'zga chora yo'q. Kim bugun lan, boshdan oyoq lan, sariqo. Ey o'zimning uncha ketaman. Shomxon yoki Karam? Kelas. Bittasini tanlaymiz. Yo, men kelasini tanlayman. Bittasini tanlaymiz. Kelasini vitaminli, men kelasini tanlayman. Men savolingizgacha rioya qilmayman, kelasini ham tanlayman. Bo'ldi. Qaysi jiddiy obrazni yarata olishingizga ko'zingiz yetadi? Amir, yo, eshitib turing. Qaysi jiddiy obrazni yarata olishingizga ko'zingiz yetadi? Amir Temur lashkarlaridan biri, Napoleon Bonaparte, Yuliy Sezar gladiatorlardan biri. Amir Temur o'zini. O'zini. Ishonasiz? Ishonaman. Demak, mabodo tarixiy film ishlasangiz, mana tayyor. O'zini ko'p narsani bilishmaydi. Bilishmaydi, bilishmaydi. Bolalikdagi birinchi tasdiqlangan aktyor o'zi. Bolalikdagi laqabingiz? Bo'lmagan laqabman. Hozircha? Bilmayman, hali ham yo'lga kiraman. Qanaqa atashlar yoqadi? Muhammad Iso, Iso Muhammad. Muhammad Iso. Kimning qo'shiqlariga miriqib raqsga tushasiz? Madonnaning, Yulduz Usmonovaning, Alisher Fayzning, Justin Timberlake'ning, boshqa xonandalarning. Michael Jackson. Demak, boshqa xonandalar. Yes. Yulduz Usmonova. Tushunarli. Hozir biror mualliflik hayotiy shiyoringizni ijod qilishga urinib ko'ringchi. Hozir. Qanaqa urinib ko'radi u? Mana o'qmadi, qanaqadir. Yo, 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 hayotiy shior, bironta aforizm to'qishga urinib ko'ringchi. Bak, bak. O'zingizga tanish. Esingda mi? Sen tug'ilgan on hamma xandon edi, sen esa g'iryon. Shunday yashaginki, ey inson, ketar chog'ingda hamma g'iryon qolsin, sen ketgin xandon. Qarsdan javob qo'ysanglar bo'ladi. O'zingiz olqishlagan yaxshi aktyor. Buni o'zi yozmagansiz. Buni albatta o'zim yozdim. Agar men yozgan bo'lsam, geni yo'q bo'ladi. Pulsiz qoldingiz deylik, birinchi qiladigan ishingiz? Voy, Xudodan so'rash. Pulsiz ko'p qolganmiz. Ko'p pulsiz qolgan vaqtlarimiz bo'lgan. Lekin Xudoga beada shukr, ishlarimiz yaxshi. Hozir ham endi pul bo'lmasdan qoladigan anaqalar bor. Bu degani endi bu, endi bo'ldi, tamom, bu jarlik degani emas. Bu endi bo'ladigan narsa, men o'ylayman, bu tabiiy holda bu deyman. Qaysi filmni 100 marta yondan ko'proq tomosha qilgansiz? 100 marta yonidan? Yo undan ko'proq. Yo undan? Ha, ha. Ma, a film. Krosnetes cho'qintirilgan ota. Cho'qintirgan ota, tushunarli. Siz uchun eng talantli komik aktyor bu Mr. B.
25 yoshda tanilganingizda sizga bugungi aktyorlardan kim munosib raqib bo'la oladi? Ulug'bek Qodirov, Adiz Rajabov, Alisher Uzoqov, Farrux Soyipov, hech qaysi biri. Menga hech kim chiqacha raqib bo'lmagan, menga partner bo'ldi. Men oldin turgan partner chiqacha raqib deb his qilmaganman, partner sifatida. Yo'q, 25 yoshdasiz, tasavvur qiling, 25 yoshda tanilib kelayotgan aktyorsiz. Ha, aniqib o'tamiz, hali sikaskaga. O'tmuş. O'tmuş. Masalan, menimcha bari o'zim ham chiqqan bo'lardim ular hammasi. Jeki Chan 62 yoshda, u hanuz kinoda talabgor aktyorlardan. Siz 62 yoshda qanday tasavvur etasiz o'zingizni? Voy, Xudodan so'rayman, 62 emas, 70-80 yoshimizda ham rollarga chaqirishadi bizni. Opoqqina chiroylikgina soqollarimiz bo'lsa, opoqqina kiyim olganmiz 80 yoshda. Voy, ko'taringlar yordam beringiz. Yo'q, yo'q, men o'zim turolmayman. Dil aktyorlik sohasida yurishimiz aniq. İlahiyim, ilahiyim, ilahiyim. Hayda varış mesela kinada. Tasavvur qiling. En yaxshi aktyor sifatida BAFTA oltin niqobini, keyin Oscarning oltin ritsarini qo'lga kiritdingiz. Xo'sh, undan keyinchi? Voy, undan keyinmi? Uni vaqt ko'rsatgan bo'lardi. Lekin u bir qanaqadir bir Oscarni yoki misolicha mana shu hozir aytgan sanagan mukofotlarni menda oliy maqsad emas bu narsalarni olish. Mana oliy maqsadim hozirgina o'tib ketdi. Etdim. Oliy maqsadim 80 yoshimda ham mana kinoda syomkadan, syomchi plashetda turishim kerak. Men uchun 50 mingta Oscardan ballar o'tiradi. Yashan qani o'qishlar. Yaxshi gaplar. Mayli, repetitordan sog'am o'tdingiz. Bugun sizga yana bitta milagro taqdim etamiz. Xona uyingizga olib ketib. Menga sizning oila a'zolaringiz. Yo'q. Egasi eshitmadi, rostdanmi? Prosta aytvordinglar. Sherza turdi Sankt-Peterburgdan sizga salom. Sankt-Peterburgdan Jo'rayevdan zo'r ijro qildingiz. Bugun yakshanba kuningiz qanday o'tdi? Odatda yakshanba kunlari nima bilan bandsiz? Yakshanba kunlar yakshanba kuni bilan bandman aslida, lekin Xudoga beadad shukr, ishdamiz. Mana hozir oldimizda ayol qizlarimizni, onalarimizni bayrami. Misol uchun o'sha bayramga tayyorgarchilik, mana hozir spektakl o'ynadik. Ertaga ham 7-8 o'ynaymiz, Xudo xolisa, faqatgina ayollarimiz uchun. O'sha bilan bandmiz. Misol uchun men uchun dushanba, yakshanba soat 9 dan 6 gacha degan tushuncha yo'q. Kamolbek ikkovingizga savol berdi. Rustam aka, agar sizga imkon berilsa, o'zbek kino sohasida birinchi bo'lib qaysi ishni amalga oshirgan bo'lardingiz? Sizchi Muhammad aka demoqda. Qanday qilsam imkon berilsa tushunmadim. O'zbek kinosida imkon deganda bu moddiy imkonmi yo'q, men tushunmadim. Tushunganingizcha javob bering. Mana imkon berilayotganchalik qo'limizdan kelgancha ijod qilyapmiz. Albatta. Endi savol noaniq bo'lgani uchun men aniq javob bera olmayman, to'g'risi. Mening javobim shu. Mancha. Mana ham mana ham. Agar menga shunaqa keng imkon berilsa, endi fantaziya, to'g'rimi? Shunaqa imkon, juda keng imkon. Nafaqat O'zbekiston, jahon miqyosidagi imkon bo'lib qolsa, men Muhammad payg'ambarimiz to'g'risida kinoda bo'lardim. Orzungizga yeting. Bilay, mening orzum shu. Ayollar haqida bitta qo'shiq ayting, tabrik sifatida qabul qilamiz, iltimos demoqda Deyli Ismatov. Oppa qoyim, oqoyim, blablablablablang. Qarashlaringiz, bloyim, tam tam damlang. Bunchalar xo'p nazokat bermisizga, xudoyim. Ayol, ayol. Bizni chiqotdi sher bor, ayol. Ayol bor uchun quyosh nur sochar, ayol bor uchun lab g'uncha ochar, ayol bor uchun go'zaldir bashar, ayol bor uchun erkaklar yashar. Bu kishilar barcha ayollar uchun ilhom olayman. Reklamadan ko'p ijod qilasiz, bu uy ko'zimga kirib ketdi dedi-ya degan rolni qayta ijro etib bering iltimos. O'sha internetda bor o'sha rolik, o'shani mazax ko'rsangiz bo'ladi, yana ham ko'proq bo'ladi. Men hozir buni ijro qilib bera olmayman, sababi buning uchun endi tayyorlanish kerak. Endi buning uchun manda yo'qroq shu narsa, riski tarsan qilib berish. Zubayr sizga Bishkekdan salom yo'llamoqda. Uyingizda qanaqa jonivorlar bor demoqda Ravshan? Oo, uyimda mani o'zim yaxshi ko'rgan gibrid kanariyka bilan savan bolasi bor. Ishi ham maqtashiydi, sayrashi. Bitta savan bor kokil. Endi domda kvartira turganligi sababli ikkita dona qushim bor. Agar katta hovli olsa, nasib qilsa, Xudo xohlasa, albatta valeriya sal ichiga bulbul solgan bo'lardi. Oybek sizga savol yo'llamoqda. Qush bulbul bor, o'shani solib qo'ygan bo'lardi.
Savolim Rustam akaga, kinolaringiz zo'r, lekin dublyaj sohasida yana 18-20 yoshli aktyorlarga, ham Fatxulla Masudov, Sanjar Sadullayev, yana shunga o'xshash dublyaj qurollari ovozi beriladi. Boshqa rejissyorlar ham shunday shuni bas qilish iloji bormi? Bu o'tmuş, menimcha bular eski filmlardan xulosa qilib aytyaptilar deb o'ylayman. Endi hozirgi kunda yosh aktyorlarning aksariyati o'ziga o'zi ovoz beryapti. Ular tushunib qoldi, o'zimni ovozim bilan tanilganim yaxshi degan fikr bor. Endi Fatxulla Masudov ularga keladigan bo'lsak, bu dublyajda albatta ular mahoratli aktyorlar. Ular ko'proq hozirgi kunda seriallarga, chet el seriallariga, chet el filmlarga ovoz berishyapti. Adiz Rajabov ham o'ziga ovoz beradi. Misol uchun hozirgi kunda bu narsa kamayib ketdi. Bu eski filmlardan xulosa qilib menimcha savol berdingiz. Yangi filmingizda kimlar ovoz berdi? Hamma o'ziga o'zigami? Hamma o'ziga o'zi ovoz berdi. Bitta Dilnoza Umarovada ovoz o'zgargan, sababi uni o'zini ovozi yaxshi, lekin dublyaj san'atida ham misol uchun mana Adiz Rajabov ulug' bilan bo'lsa ham hammasi ham birinchi kundan kinoga kelib ovoz berib ketgan emas. Boshida bir necha filmda ular dublyajga kelib kichkina epizodlarda ovoz beradi bosh rollarga, lekin kuzatadi. Lekin bosh rollarga birdan olib ketish mana nima degan aktyorga oson bo'lmaydi. Dilshod Qiyosov o'g'li savol berdi. Superman, Spider-Man bor, Rustam aka o'zbeklar uchun u bu qahramon o'ylab topish haqida o'ylab ko'rmadingizmi? Siz hozir nima maslahat bergan bo'lardingiz? Siz bir tafakkuringiz boy ijodkorlardan birisiz. Nima maslahat berasiz? O'zbekmanmi, bilmadim. O'rgimchak amaka. Yo, endi bu baribir taqlid bo'lib qoladi. Baribir taqlid bo'lib qoladi. Yangi qahramon o'ylab toping-chi hozir. Shun bo'lam men, masalan. Masalan, shun bola, lekin haqiqatdan zo'rlayman. Biz uchun zo'r, misol uchun. Bir yangi, lekin boshqacha, boshqacha. Yangi dara o'ylab topdim. O'rgimchak ot keling o'ylab topamiz. Zo'r inson, boyagi Superman, zo'r odam degani, zo'r odam degani Superman. Endi biz o'zimizni milliy qahramon. Yo, yo, shundan kelib chiqib, sizga aytmoqchiman. Bizda nima misol uchun? Qanaqa chigirtkanimi misol uchun qahramon. Endi hech qanaqa bir hayvonga taqlid qilmasdan chigirtka, hasharotlarga men o'ylardimki, birinchi navbatda yigitlik g'ururini tilga olib, bir o'g'il bola yo bolakaymi misol uchun yigitchami qanaqadir. O'shani chigirtka orqali bildirish mumkin-ku qanaqadir. Kak degan bir boshqacha ohangdami, mana shunaqa bir o'zimizga xos anu erkakni g'ururini jo'shtirib yuboradigan, erkak bola ekan, o'g'il bola ekan, o'g'il bola degan misol uchun mana shunaqa bir qahramon qissa bo'ladi. Demak, Dadurjonning New York deb yozmoqda. Jasur aka, men Rustam akani kinolarga tan beraman. Eng sifatli va eng zo'r kinolarni chiqaradilar. Qachon? New York'ta qachon New York olasiz? Qachon New York'ta kino olasizlar degan bir savol bor. Bor, bor, niyat bor. Chaqiringlar New York'ga. Faqat tekin bo'lsa boramiz. Nimaga? Pul xarajat qilib boramiz. Yo, yo, yo. Olganmagan bo'lsa. Yo, yo. Interesting. Rol o'ynaganingizni kinolar shu ma'noda. Ha, davay, davay. Xo'p, ertaga hamma yo, 8-9 oylik keyin boramiz. Kechamiz. Unga cho'p qol. Mana Oybek boyaga orzularingizga rahmat etsiz. Aka Rasululloh haqida kinoda o'ynash nasib etsa, sizni sahobalar rolida ko'rardim. Rahmat aka. Demoqda. Men 60 karat paytda jarni nozu tema bo'lib qoldi. Komediya yo'q qolmasin-u. Lekin arziydi, lekin qalba sezgansiz, mana yuzlardan nur yog'ilib turibdi. Muhammad Iso, talantli aktyor. Ma boshida aytdim, Amir Temur deb qanaqadir sezgan deysiz. Birinchi navbatda Amir Temurga tasdiqlangan aslida ma'nidan Bezdiga mendan keyin turdi. Men Bezdiga nasib qilib ketdim. Nasib qilgani endi shunaqa bo'lgan, lekin agar men hozir shu filmni agar qaytadan olish nasib qilganda, haqiqatda Muhammad Sohni olgan bo'lardim. 10 kunda 10 kiloga ozib ot minishi bilan Xudoga shukr tekislatib olgan bo'lardim. O'sha anu quduqdagi obrazi bor-ku, bu men tasavvur qila olmaydigan bir boshqacha bir ohangdagi, boshqacha bir palatno deb hisoblayman Muhammad Iso. To'g'risi. Muhammad Isodan so'rashmoqda. Milagro shirinmikan, ishtaha bilan iste'mol qilyapti. Prosta. Hatto so'r New Yorkdan. Prosta. Very, very beautiful good. You know. Milagro, only one milagro eat, you know. And, you know. Milagro, very good. How are you? Have evening is that Antosh? Ili day? Morning. Morning. Oh, good morning. Anna. Hi, cheers.
I think it's and a great little highness of her and not like in and instead of like fat and like oh no and face and I gotcha, you know. Ana Garling Street var otur şeydi ya. New York'ta yaxşı bilirsən. Manhattan'daki Garling Street'in xuliyanı. Bu şeylədi indi bula. Hollywood'dan buldunuz. Hollywood'da? Hı. Bu gamız. Ha, Hollywood'da. Yo Hollywood'da bu məgəm. New York'la daşdır o. Hı. Qaysı Hollywood aktyoru getən biraz. Birinci tam verədiganım Al Pacino. Hazırki gündə həyat. İndi Marlon Brando olanı ötüb getdi Rustam aka. Hı. Olanı ötdü. Brando ötdü. Ulega tam beramiz. Endi va hokazo bu degan bitta Al Pacino degan emas. Misol uchun men ko'pchilik Tom Hanks menga yoqadi. Tom Hanks misol uchun juda zo'r aktyor. Misol uchun Jon deb Toshkentga keladigan Jon deb keladigan Jon deb. Misol uchun u ham zo'r aktyor. Men uni anaqasiga qarab qolaman. Har bir kinosida har xil. Misol uchun ko'p ularni ko'p bitta bu emas. Yaxshi yaxshi ko'raramiz, yomon ko'raramiz, nima qilasiz? Xumora Bollywood bilan bog'liq savol berdi. Bollywood aktyorlaridan kim bilan rol ijrayotgan bo'ladi? Bachchan, конечно, Bachchan. Shohrux Xonning muxlis emasman. Bu degan Shohrux Xon tuft aktyor degan emas. Zo'r aktyor. Kelishgan nihoyatda, lekin negadir men qabul qila olmayman. Bachchanni qabul qila olmayman. Ayniqsa Ano filmidan keyin. Zulmat. Zulmatda men zo'r. Prosta Bachchandan o'tib ketgan bitta kichkina qiz o'ynagan. O'sha qiz u kinoni juda katta ko'tarib bergan. Ano keyingi aktrisa u tayyorga kelgan. Va ano pishgan oshga kelgan. O'zi ano qizga men rostiga asmin va deb o'ylagan. Invalid emas ekan u. Men u qizni shunaqa kuzatgan aktyorchi ko'zini. U invalid emas ekan. Men o'ynaganini o'ziga men prosta Mukerji tayyorga kelganlar. O'lendi, o'sha tayyorligini nima yurishiga kelib qolgandi. Ano qiz eng ko'p ish qilib bergan. O'sha musiqasi qanaqa uni? Zulmat va Bachchanga prosta stoya. Pik nuqtadagi obrazi mana. Obrazi shu bo'ldi. Xotirangiz qanday? Bir kino ssenariysini qancha vaqtda yodlaysiz demoqchi Mirjon? 5 minut, 3 minut ichida. Yo, epizod to'g'risida gap ketdi. Ssenariy man. Masalan, El Bermoq, Jon Bermoq ikki ssenariysini qancha yodladingiz? Yani bir marta o'qiladi, ikki marta o'qiladi, ko'pi bilan. Misol uchun, tushunmagan joyingiz 4-5 marta o'qilib bo'ladi unaqa narsa ham, lekin bir marta o'qiganim hammasini tushundim. Ikkinchi marta o'qilganda boyagi nima deydi? Sistemachni plasetkaga olib keladi, razrabotka. Shunda o'qiladi. Xotishning xoch, o'zimcha pulni o'qib chiqaman. Farid yozmoqda Muhammad Iso aka, sizga hurmatim cheksiz akajon, sizga oilam, ustozim Ozodbek Nazarbekov va butun jamoa nomidan salom va omad. Salomat bo'lsinlar. Salomat bo'lsinlar. Rahmat. Ozodbek Nazarbekov singlisimi o'zi? Albatta. Nega unaqa? Qaysi qo'shig'i yoqadi? Anuncha. Juda tinglagansiz bilanda. Qiladigan kliplar. Melodiyasidan chiqib qoldi. Sarson. Yo'q, no xullas tushundingiz-a? Anu Rahmon ola seni o'ylagan. O'sha. Zo'r. Xursandlagan klip. Mirshod Mardonov so'ramoqda. Rustam aka, agar payg'ambarlar haqida film oling deyishganda, qaysi payg'ambar haqida? Qaysi payg'ambar? Frank to'g'risida olmanglar, Rustam aka. Kanajda muhammad. To'g'risi, men payg'ambarlar haqida film olish haqida o'ylamaganman. To'g'risi, qanaqadir ruhiyatim dosh bermasa kerak, qo'rqaman to'g'risi payg'ambarlar haqida. Lekin ilm, mana shunaqa islom olimlari haqida film olgim keladi. Imom Buxoriy haqida misol uchun, chunki payg'ambarlar haqida musulmon farzandi bo'lganim uchun, qanaqadir bir o'ziga yarasha cheklovlar bo'lganim uchun men bu haqida o'ylagimam kerak to'g'risi. Men ko'p o'ylayman, men aytdim sizga, agar imkon bo'lganda albatta Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam to'g'risida kino, agar imkon deb menda yo'qdir, lekin men hamkorlikda qilsanglar ham bo'ladi. Yo, mana misol uchun men buni o'zim qila olmayman-ku, to'g'rimi? Albatta, agar imkon bo'yicha imkon bo'lsa, shu kerakli olimlar bilan maslahatlashib, hammasini joyiga qo'y. Mana aytaylik, Mel Gibson oldi, Strasti Xristova, qanaqa kino? Mana misol uchun o'sha katolik deymizmi, xristianin deymizmi? Shuli payg'ambar, Iso payg'ambar to'g'risida. Mana misol uchun bizda buni ham gapirishga to'g'ri keladi. Bizda bor payg'ambarimiz to'g'risida kino bor-ku, misol uchun risolatda. Sifat sal, men professional nuqtai nazardan aytaman, sifat juda pastroq deb o'ylayman. To'g'ri, o'tdagi dialoglar, o'tdagi ma'nolar zo'r. O'shani keltirib berish rejissyor tomonidan. Lekin o'zlarini ko'rsatish mumkin emas. Lekin o'shani misol uchun mana qilingda risolatda qilingan payg'ambarimiz asolarini bir burchagi ko'rinadi, tuyalarni tepasi ko'rinib turadi. Uni oddiy qilingandek nazarimda o'shani bir qanaqadir
qilish mumkin. Mana shu juda ko'p narsa bor. Tushundingmi? Men gap bilan tushuntirib bera olaman. O'sha effektlar, o'sha haligi libboy bitta dindagi odam shu kinoni ko'rganda, masalan, kino bu ham masalan bir qanaqadir o'zini anaqasida propaganda, masalan, tushun. Islom dinini qabul qora deganlar qancha ko'p deb ishlar. Mana deyman. Boburjon yozmoqda. Assalomu alaykum. Mening ismim Boburjon. Men hozirgi paytda Yaponiya poytaxti Tokioda o'qiyman. Tokio. Andijonlikman. Andijon. Adamjon, mamajon, akasi, ukasimi sizlar. Yang'oqchilar. Yaponcha bo'lmadi-yu. Yaponcha salomlashishdan chiqib qolgan. Konnichiwa. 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 Yaponchani yaxshi bilmayman, lekin o'zimcha ikkiyammo siyot o'zim xazilamasi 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 Ravshan Xolmatov shaytanatdagi Asadbek rolini Yodgor Sa'diyevdan yaxshiroq o'ynay olgan bo'larmidingiz? Yo'q. Endi Yodgor ekan rollari, Yodgor akadan bu men yaxshi aktyorman deb aytaman. Men hech qachon ustoz aktyorlar. Ulardan o'rganamiz, ilm olamiz. O'zbek kinolaridagi saviyasizlik ko'payib ketganiga kim aybdor? Rejissyormi, aktyormi, ssenaristmi deb Kamolbek savol beryapti. Maktab. Maktab. Ko'rishmaydi, maktab yo'q. Siz yaratsangiz bo'ladi ko'rishma maktab. Yo'q, men siz ikkinchi marta aytaman, men hech qachon ishni yarata olmayman, chunki men bandaman. Yaratuvchi u yaratadigan. Men endi bu narsani agar borib bir narsa revolyutsiya qilib, o'sha maktabni bir narsani boshqacha qilishim uchun menda PET institutda o'qib metodikani o'rganib chiqqan bo'lishim kerak. Unda borib bundoq o'zgartirib qo'ya olmaysiz, qachonki sizni metodikangiz bo'lmasa. Bu narsani o'rgatish uchun bir o'quvchiga o'rgani yaxshi aktyorlik, yaxshi rejissyor bor, o'rgatib tashlab tasha olmaydi, qachonki uni metodikasi bo'lmasa. Agar bir qanaqa aktyorski yomon o'ynashi mumkin sahnada, lekin uni metodikasi bo'lsa, bolalarga zo'r dars beradi. Ana o'shanda maktab paydo bo'ladi. Orifxon baraka, assalomu alaykum. Qandaysiz? Ukraina stomatologiya akademiyasidan. Orifxon. Dikuya. Omad tilamoqda. Dikuya. Dikuya. Tuje smachno. Tuje smachno, milagro. Juda ham shirin milagro degan. Nokri ba. Dikuya. Muhammad Iso aka, assalomu alaykum. Tibbiyot sohasida film olish fondida bosh rolda ishtirok etish rejangizda bor. Bor. Shu bitta zo'r bitta tema bor. Mansur Vassat, Abduxoliqni 36-6 degan narsasi. Oling shuni deyman. Bir xirurg to'g'risida juda zo'r narsa. Hozirgi bizning kinolarimizdan sal farqi boshqacharoq, sal boshqacha narsaga urg'u berilgan, lekin o'ynash niyatim bor. Menimcha bo'lib qolish ehtimoli ham bor. 36-6 eslatib qo'yaman. Bizda yana oldimizda Insta Live bor, shuning uchun sizni butun dunyoda hozir tomosha qilayotgan barcha yurtdoshlarimizga tilaklaringizni bildirishingiz mumkin. Salomat. Faqat salomatlik tilayman. Yer planetasiga tinchlik tilayman, xotirjamlik tilayman. Masalan, qilib boshingiz yastiqqa, o'zingizni yastiqingizga tegib, uxlab, maza qilib, miriqib, ertasi kun turib, yana xotirjam, xotirjamlik mana mana shu ertaga turib, soat 9:00 ishingiz bor, shu ishingizga borib, yana kelib, obedingizni qilib, bolalaringizni quchoqlab, o'pib, xohlagan joyingizga olib borib, kechqurun kelganda o'zingizni qilib, yana yastiqingizga yana xotirjam, boshingizni qo'yib, ertasi kun, undan keyingi davomiy kunlar har doim ko'nglingizda bo'lsa, o'ylagan niyatingizga yetib yuringlar. Ilohim, men har doim yer planetasiga tinchlik tilayman. Islom dinini o'zi palohiga olsin. Yo Parvardigor, o'zi har doim so'rayman bu narsani. Buni hozir gapiraman, badanim jimillashib ketdi. Haqiqatdan men o'z yodlab olgan so'zlarim emas. Meni bilasizlar, men uni yodlab olib gapiradigan odam emasman. Men chin ko'nglimdan gapiraman. Haqiqatdan ham tinchlik, xotirjamlik. Beadad shukr. Mana shunaqa xotirjam, tinchlik joyda inson qilib, o'zbek qilib yaratib qo'yganiga mana mana shu xabar sizlar bilan gaplashib o'tirish bu juda katta boylik. Mana hozir mana qilsam choy paydo bo'lib qoldi, mana qilsam shokolad deyman, mana qilsam Rustam Saidiy ko'rgan paydo bo'lib qoldi, mana qilsam yo'q. Bu yana nima kerak? Inson uchun. Nima kerak ya? Pul deb o'lib ketamiz ham endi. Na qilib uyg'onib, bu hayot go'zal. To'xtab turib pulni deb ozgina bir hayotga nazar solib, tinchligimizga shukr qilib, mana shunaqa maza qilib yurish hammaga, faqat bizaga emas, yer planeta. Мне вот это смотри, долете на карта, писем до селе, колер, тут когда лаки, мы говорим, ойдем, коли я завтра, кто-то, здравствуйте, там, вот, здравствуйте, ти, тичка, па, ти, там, я хормена там, да, я саламат, мы сына. Она же ер планета, с халага миллиард, бор, мам, блими, миллион, миллиард, маши ер планета, тинчу, хотер джам,
bu hozir yo'q bo'lib ketishga o'zimiz aybdormiz. Ilmi teshik qilib bu yer planetasini. Nima bo'lsa qurtib ichini quruq-quruq qilib qo'yamiz. Nima bo'lib to'ldiraylik buni. Bu bizning ishimiz. To'ldirib buni asraylik. Bu bizning uyimiz, vatanimiz, bizning voyaga yetgan chiroyli yastig'imiz. Mana mana shu yer planetasining ichida. Shuning uchun har doim tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Faqat omon bo'ling. Sizga rahmat va mottomizni eslatib o'taman. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Biz yana uchrashamiz. Xudo xolasi. Rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kanalning streamlari va ko'rib turganingiz o'zbek kinosidagi eng talabgor aktyorlardan biri. Uni chehrasini ko'rishimiz bilan yuzimizga kulgu, tabassum o'z-o'zidan ulashiladi. Bu aktyorimiz Muhammad Isa Abdulxayirov. Mana o'sha Facebook stream davomida men sizni o'zim uchun qayta kashf etdim. Siz demak shaxsan men o'ylaganchalik demak komik emas, balki jiddiy tomonlari ko'proq o'zim uchun kashf etdim va juda xursand bo'ldim. Aktyorlarimiz orasida ham ilmliklari borligidan xursand bo'ldim. Bu endi sizga aytadigan gaplar. Shunday qilib boshlaymiz. Insta Life bir xususiyati bor. Juda ko'pchilik salom beradi. Ayrimlar aytadi, endi savol bilmagandan keyin salom beradi degan bir o'zligini o'ziga tanqid qo'yadi. Shuning uchun endi o'qimasak xafa ham bo'lishadi. Shuning uchun tezlashib ketamiz, salomga alik yoki savol bo'lsa ketamiz. Salom New Yorkdan demoqchi Azika, salom dedi. Bek Moskvadan demak, Habibga salom yo'llamoqchi. Assalomu alaykum, xayrli kech, Muhammadjon. Assalomu alaykum, Aligar. Yana sizga salom bermoqchi Abduqahhor. Assalomu alaykum dedi Madrid. Sizni ko'pchilik muxlislaringiz Shavkat deyishadi demoqchi Sherzod. Shavkat bo'y deyishmoqchi. Mansurbek salom dedi. Yana salom Ibadulla. Hasanov salom demoqchi. Anvar assalomu alaykum dedi. Muhammad Iso, men sizning muxlisingizman dedi Muhammad. Assalomu alaykum demoqchi. Muh Andijondan sizga Muhammadjon salom yo'lladi. Ufadan Ikromjon salom yo'lladi. Voy, ufalarga rahmat. Men yoqtirgan aktyorga salom demoqchi Boburshoh. Akam O'shdan salom demoqchi. Demak, O'shdan mana shu narsa turibdi. Salom yo'llamoqchi Anvar. Muhammad Iso aka, men sizning muxlisingizman dedi Madrid. Ura demoqchi Ahmed. Muhammad Iso aka, doim sog' bo'ling dedi Hamza. Muhammad Iso aka, Baron filmidagi rol o'zingizga yoqqanmi? Savollar boshlandi. Yoqqan, yoqqan. Assalomu alaykum, meni sen aktyorim dedi Nasriddin. Assalomu alaykum, Peter Sayyora. Salom Muhammad Iso aka, Assalomu alaykum kinosi tugadimi demoqda. Kim? Assalomu alaykum kinosi. Yo'q, yo'q, hali tugamadi. Endi. Salom Jasurbek Muhammad Iso aka, yaxshi borib keldingizmi Misrga demoqda. Alhamdulillah, robbil alamin. Juda yaxshi va talantli aktyor, gap yo'q dedi Shuhrat Voqidov, artist, san'atkormi. Salomat bo'lsinlar. Rahmat, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, Yekaterinburg, Atkutfiddina, bu xorosh aktyor, chelovek, omadsizga Ташкент, я не знаю, что у вас в Питере там творится, но я в Ташкенте. Екатерин... Но по-любому я вам желаю добрый ночи и спокойной ночи. Hayotdagi o'zlarini kechira olmaydigan xatolar demoqda bormi? Endi xatolarni xatosiz odam bo'lmaydi mana. Qarang, Munisa sizga Misrdan salom yo'llaydi. Munisa qaysi? Rizayeva. Yo'q, Munisa, ты что? Munisa. Munisa xon, Munisa xon, это кто откуда? Это Мисрдан даже. Шукран газиля ла афан, афан, румбалакия. Nodirbek, assalomu alaykum, Shavkat aka demoqda. Muhammad Iso. Shavkat bo'y demoqchilar. Rahmat, salom. Abdurashid Ibaydullayev. Ibaydullayev, Rashid do'stim, mana taniyman Rashidni ham. Mana o'qishlar Anvar yaxshi o'tdimi? Salom qo'ying. Botirga, Botir anni olib keldimi? Ishi bitdimi? Hammasi bo'ldi. Niludan salom. Ey, Nilu, anaqa Ibrohim aka to'ylarni o'tkazib oldilarmi? Odil Timurov. Kim? Odil Timurov. Assalomu alaykum. Odil Muhammad Iso. Kino bo'ldi san hozir. Kandrakin to'ladingmi? O'ylab. Necha yil aktyorlik qilganlar deb. Necha yil aktyor? 89-yillar bilan anaqa turdi o'kinishgan ochilgan. Ana Qahhor akam yaxshimi? Samangiz olib bermasdan. Qahhor tanlagan bo'lardilar deb. Men anaqa kosmonavt bo'lgan bo'lardim deb aytgan. Raketa. Tojikistondan sizga. Tojikiston. Salomat bashid aka, salomat bashid aka. Xushomad. Hayotdagi shiyoringiz Elyor so'ramoq. Hayotdagi shiyorim adashib qolmaslik, iymondan olib qo'ymaslik. 20-20 o'shdan salom yo'lladi. Assalomu alaykum dedi Habib. Salom, salom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, rasmiy. Assalomu alaykum Tojikistondan aka, ishlar yaxshimi? Xushomad, xushomad, salomat bo'lsin. Salomat bo'lsin. Assalomu alaykum, Ahmad boyga pul berganmisiz? Yo'q, yo'q, Ahmad boy emas, shu atlas dalas chiqqandan keyin tanib qolganman, men eshitmaganman odamungacha. Nega unaqa deb o'ylaysiz? Krasnodar Ahmad boyga beradigan pulim bo'lgan, uchastka olardim. Krasnodardan sizga Krasnodar, dobriy vechir Krasnodar. Sankt-Peterburgdan Farruh salom yo'lladi. Farruh, Farruh sizlar yaxshimi? Tinch Dilbar aka yaxshimilar? Qani keluvdilar, men kelaman dedi. Kelmadilar, aytgan Dilbar aka. Shu inson o'ynasa kino ko'raman, boshqasini yo'q demoq. Yo'q, naqa demay, boshqalar ham bor, faqat men ko'raman. Har doim sog' bo'ling. Kaliningradga to'g'ri qilasiz salom yo'llamoqda. Kaliningradga tashkurat. Kaliningrad, Kaliningrad, Kalining
کالینینگراد، کالینینگراد، اون هم کالد. فرخود جورا سلام علیکم کاریه دام. کاریه دام. کاریه با کاریه و فرخود فورا سلام بیار دوست. سلامت بولی، سلامت بولی، سلامت. جدای ماجرا بکتور شخص من جون ندیپی تینش ترمان بیجات کرد. جون ندیپ. جون ندیپ بله من هر خود امپلوا، لیکن من رحمت چون جالب انتیلاش تو بگیری. انوار فرخود هم توش لغت گن جایده بولیلر. آکی یا کم مسیز گوشیر لر. فرخونه مس، من گو وادی یا کدام؟ مس انجا و قان فرخود از من خانه قدر دوشیر نیجا. من یادش کردم مثل. گنرال نه کیلوش باره بوشه رول دان خانوک مسنجیز گنرال نه معلوم قسمت من خیتار گن وقتی گز بولیگم ما. خیتار مختی بگم پایتون بگم، لیکن آخر گز خیتار میگم، لیکن خیتار مختی بگم ما. لیکن بو جیگر دنده کرد که من از داده لیکن اومد زمین آورش که باجور بوده چون که تلیتی دیگه مادیس شاخ بازیم از مکتب محمدی سلام اکنگیز فیلادلفیا دا تو غرما اکنگیز ما اکنگیز ما امریکا دا سلام و رحمت دا مکتب من اکنگ فیلادلفیا دیو من اکنگ من قدر بتاسر بیلدی پدر بتاسر گویده حتی فیلادلفیا دا من بگم ما فیلادلفیا یخش کورما امریکا با رو هر قلی انا قدر ایجاد خلیش که زور جلده بولیم لیکن بعد من نمیدونم خلاص خب برادر میگیم بلسن ما بتن و تن توی پوست سر بگم سه همه قطعه دا بگی انسان یه اینجا همه سی دم است همه سی دم است قطعه لار دا بگم نیست فرزندی گز باره بسایی آره کیته خدا آگه بیاد از کیته اغلب ما آماده ایجاد اینس کوستی کیته اغلب بیت خاطر نم بار آدم له بلوری سازگار چه کارگان شاخور جان سلام میکنم. یه کارگان سلامت بسیله رحمت صاح صاح. نمیگه دوم برخی ابرازه در رول اجرایی هست. چون که کب سناریل برخی دی من نمیگم شو ابرازه بار جات کلیشم تو ارکی بود. تاجیکستان آقای جان سلام بله. سلامت بسیله. آشادی مخلصین کی زمان داد آتای. سلامت بله من رحمت. مسکو وگه میخوام یکی لیند ما تو سمانه. بارم از مسکو دو بگم من نه که مدت روز نه آپکید چطور آخه میسپم شد تو بودی نقل یان مرلده. تاجیکستان موجوده مخلصین بیزنم. موجوده خان سلامت بودین اسلام. انوار لیدر اسلام علیکم استاد فقط سزن میم بکنی که بیزد تن بیارم آن دماغتا. انوار لیدر حقیقتا لیدر با بیارین دوستم من دیسا بودین. مصر دن مگه محمدی ساکی ادم آتو شکران؟ مصر دن مگه مصر ده سخ اقلی قزل دینگیز داریدم. قزل دینگیز مصر شرمن شیخ حقیقتا زور جایلی. آیلو بلا مار زمان دیگن جایی. تو تایلند که عائله بلند وارد دمال بود میده دوره غلط اوپ بلده بخنه قدر او شرمین شیخ تا قطعه هم بخنه قدر بزرد دمال دیگه اینجا لیکن بیام بیام بر خطه اونه یا بود آن نیست پراگه دن دیلی سلام اولا ما پراگه سوچه دن علی جان پراگه دن من بگم من پراگه دن بیت سوز که قایل خودم من پزور من پراگه علی وزی اخشی بلده پزور بو دقت دقت دیگه نیست که پازور بوده پازور دیگه که میخوام اون پازور دیو استش ولی فرقه کارلو وای کارلو موست بگم ما چون وای موزهی بار وای سنتر دارن که دارن نهی سقوط لر بار جاید شو موزهی گم کردیم درست تماشا کردیم فرقه زور زور جایی که سر بوم مثل یه شهر نایل نیت کنده برای چه لری شیز ما یعنی دولت که بار گنیم یوگرت قطعی چوار چون که شهر نخی کدات پت سبولش کنده این خارق کلیم بولاده بار یوگرت یا خاتم است مخصوصا اینجا ولی من این برنش خلا دیگرشون بار بود بسم الله و رحمان و رحیم دیگر نیستم. کدوم فیلم دیگه بابر بین سعیت نیست که کنچ لری هاتن داده بابر بی؟ نه کدوم فیلم دیگه لاله یک من بابر یا خدمت مس آخره جل لاله یک وقتی که آدم مس مه لیکن بار مثال چند بار خل چیز نیلی مثال چند این دو بودی بودی که من چیز نیلی آدم من دیگر مس یه نخواست من شنا خوب ولی خلا تصور دیو شاید چون خود دیگر لاله و برزه بو آدم فункسی است نه 100 پایز و جرقه که انسان تولد شده می گفتم آدم فункسی است نه آدم کوپینچه و جرمه آلدش بیل ابزی اون در پایه قطش پیتاده شکل و خاک از اون کو اوش فункسی ل بازار ل میاد تده شان بازار گن نامه دو خو جدی رول در دنیش سعی کنی چیزی تو در میاد من گن این در بودی گن که همیشه انسان درام قیم دیگر نمی‌ماس خارم رو برز و برز ده تا اشل وقت کنیز ده بر قزیگرش قینچلیگی بوله تاش ترازی بوله آن سان مست ایش خیلی آن سان سان خواهی اوبزه گرید بوله و طبی گپ یک شو انسان گیده مقتن گپ بوسن التماس گپ یوبزه غلط اوب قدر یکی زور دین یکی یومان دین این ده یومان دینش نخدا سخلاص زور زور مقتن کسان سایدن سیگه کت تسلان اشتی مکلسی گینا بلدر رحمت سان بولیم شو کسان آن ساید اوتر رو گیلی لاره من دینچیلی خاطر جمعی بسوی گیلی دخارم رحمت دمک اوفا ده تاترچه گپ لشه اما تاترچه اینه بلست ازمه دمک تیک رو اپی پا سیم بس مسا میم بسا اپی پا اپی پا سیم بس مسا میم بسا من قرده باش گیره ده بگم زه نمه ده شو باش گیره شخار چکلی شن دیده دیگه انچیل آمدن گسترول ده بگم من دیوان تیاتر ده شلیردم
آنچیل آمده بودن اول پویز مزاح بار بیان چیستن مالزی نسیج کلار سلام یا لامات کلار ران این تیم یه بری انگلیک ایت سام آلین آدین آچل پلاد کرال کلار دل شور شاف کرد بود پولدان کانه کس از دماغ دن پولدان این پول پولدان یخش من این فقط پول چورمی خدا نسوری من شکر بودم پول چورمی شنالی حیاتم کمی دیتیلر دماغ دن محمد یوسف آمریکا نسیج گردم که ماما زیای و سلام علیکم. How are you? السلام علیکم. سلام جدیم حرمت خلام زیم خدا خلا خان. فرزند دارم از گوک شگان خوش چرخ چرخ خزل کش من فرزند دارم. شما خدا مخت زار نیست. شما کاوله. کل دریچه درست. خیس فرزندی کوپرا کلاس. کیچکی نس. سزگ خیس بر کوپرا تقلت خلام. کیچکی نس. کیچکی نس کوپرا. آخشید. او فقط سار واریانت من. کوز گوک سب سار و ارز گوکشید لیکر. باش خدا. اکوتاسه اقلی. اکوتاسه کم گرب. تکنیکه من پیل نمیگم من نخودم حالا پیل انتیک نمیگم من نخیت که نیگه قانون سر هم ازن بود ایتی برد دیشه تامش داده من قانون قسم نگذاری من قانون قسم نگذاری من شش هنچه من نقلی میام هر قسم بلند من خنده بلند بودی خزق کرد این حاضر کم تکنیک بود کرد اش کامپیوتری و نرسی بودی چه خدا خالص گرافیک بودی چه من یه جای داره اش لگات بوده من ایلایم یوزی آر بگوسم رانو سعی سامار کرد تسلیم بله وقتا مخ سان پیتربورگتان سلام. دادیچ سان پیتربورگ یا با سوژه لیبلو باس. علی جان سوپر اکتیور بگیم تعریف بیارن سعی. رحمت سوپر لدرم سوپر بود. اسمت تان سلام یولا مکتوم مربی. اسمت. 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 اسمت دو. اسمت گن کامیرا واره اینجا. اشکه من سلام. اسمت دم مکتوم سلام. دم من؟ اشکه. اشکه واران. اشکه دو زور تاگم باش خود باید استادی. شود از این زور اکتیور او جدکات پانتامیم شیک بیام بلی جات خیام. دخالت بارم، البته بارم. شاید واقعی دخواننده از مکتب می‌نیم که جدی رول اوی نگیانده هم، بو فیلم بار کمدی کاتیگوری که کرسه که رکده مکتب. یا این دو من بیت وزم کنان زور خوبی آنی من کنان سریتوری ریزیسیور سیناریس بولاده این دو مثال چه که یخشه شون نفر ریزیسیور کل دو بسه یخش سیناری بسه کل میست خدا خالص. یغلاش کردی یغلاش کردی. بابا توی چی پیتردن سلام بیول لاده. یخش مسیدار مسکودن سلام به مکس. سلام بیول. دوباره ویچر روسیه. سلام کیل دوست دارم که لیپ دم مسکوی که بارگیم مسیدا مکتوب دم. بارگیم دم بولی مسکوی تام اکل کریملیان ما سنیمالی ات ات کلیپ کاتوری تام ناشی زیزدا تام پریمادونی یودوس خان اسمانلا و نیو تام کلیپی سنیمالیس ی تام بولی مسکوی. سلام بابا. شخصه اوزبیکستان اوسکار رو بیرش کرد بونیسیم گیدگین تاکر رو بلدارم؟ ما بگم اوزبیکستان اوسکار رو اوکی سیز تو چینا قشقداریو دن سیز دم افتان بارد؟ ما افتانم یک که با آدم قشقداریو قشقداریو لخشی هسته ای سیز دم؟ اوکار ابراهیم آنگه بارم با؟ نمه بارستم یک با من جا اوشت آمیم سرخانچه اما اوز قشقداریو چیگه پرایم من قشقداریو دم توشکینه تو خلیام مثلاً آتانا مز اخشیگیگن چه پای پلیت تو خود چه اخشته خالب الیگ دادم آنام کرد بگن منو پتکه هی مکاری مکاری بگن اینگی شو بله تو میشکرش کن که آت میشکینچیل کت وگم تو خلیام بود آت میش بیشینچیل نانگی اینگز تو خلیام آت میش اتینچیل نانگی اینگز تو خلیام ای و خا گذاه یت میشینچیل من تو خلیام من نانگی یت میشکزینچیل تا قزم مز سینم تو خلیام خلاص بذار تاشکین این بار قشقداری عالی من دو بیت آلمان لیکن اتوانم قشقداری آدم اوزم تاشکین لیو قالی یا نقل خلی تاشکین تو قلگن نگی قشقداری آدم بار دیگر نسل هم چون میمز بر میمز کوب نسل هم چیکی بار اوز آدم است لیکن خب قشقداری آدم بار تارتا در ارتالار همز قرمش در همز بار بارگن همز ده البته مزه خلی مهمان دار چلی بولد همه سه سخی اوچر تروب من که وارس من که وارس بگن دیشه ده خدا گل بیاد از چکر زور مثلا آتش خامیز بیاد زیرک میزیز آتش خامیزیز اشکال پیش کم یور میز آیا آقای زیرک تیمیده هم مس خورمت ازت قرم داشته دوست لکو مثلا قلب مهمان ناتلی محمد ساکی تنجا خوش شده اون تا قزینش قشق داره دو بارم یکی آواز توی او خا خا محمد ساکی تنجا خوش غیت برین التماس مختم زن لو پفی اپر کوانده نو تریتی و سفی کوانده ایلو بریمه نو نو سونو Quanto è una prave, quanto ne ha, se fir quantello, perché vieno tronio so. Lo per fiam petti, un tono trodio, me il fir canto, ni le bramani o non streveri. Quando pettiano, o non coccolo, o non cupolo, di qua non credo se le mamme sono toi.
so'zlarini tarjima qilib bergansa ham zo'r bo'lardi. Men kichkinaligimda, bolaligimda meni onam mehr ko'rsatgan edi. O'sha mana. Ona to'g'ri. Oxirgi marta mazza qilib qaysi qo'shiqni eshitdingiz demoqchi Mirjalol? Voy, ko'p ular. Ular ko'p. Men ko'p qo'shiq eshitaman, mazza qilaman. Hammasi yaxshi bo'lsa, hammasidan mazza ko'raman. Bitta qanaqadir ashulachi to'xtab qolmaganman. Ko'pincha men baribir zarubejni eshitaman. O'zbekchadan. Bor yaxshilik eshitadiganlarimiz ko'p, o'zbek xonandalarimiz ham zo'r eshitamiz. Lekin hammasi yaxshi, hammasi bir-biridan yaxshi. Bir savol bermoqchiman sizga. Samo yo'li galaktikasida qaysi planetaga borishni orzu qilasiz? Agar shunaqa imkon bo'lib qolsa. Yer planetasi. Yerdasizmi? Mayli, baribir yer tanlagan bo'laman. Chunki biz bilmaymiz-ku, Marsda yoki Yupiterda yoki Venerada yoki bir nahot ko'rish orzu qilmaysiz. Yo'q, unaqacha orzu qilmayman. Oycha, oyga borish. Oyga borish orzum yo'q, unaqa narsa. Yo'q, unaqa narsa orzu qilmaganman. Lekin to'g'ri, tabiiy hol, qiziq, qanaqadir bir boshqa narsa, boshqa dunyo, boshqa olam, boshqa planeta xohishni xohishni xohish. Lekin deman, o'tliga borib, vaqt ketkazib, unaqa orzu qilmayman. Televizorda ko'rib qo'yib qolib, tinchgina. Qora choy, oshi, o'zimiz uyda tomosha qilib, televizorni katta ko'rish, uni achkini taqib olsa, men tushibdan yuraveradi. Ahmed Vasarmas hajga qachon bormoqchisiz? Voy, nasib qilsa ochamiz birinchi yubori, akalarimiz birinchi yubori, keyin oxirida boramiz, nasib qilgan bo'lsa. Orzum mana mana shu. Sulton Soramata muxlislar e'tibori sizni tark etsa qanday holatga tushardingiz? Tremordaga aylangan bo'lardi. Astagfirullah, ilohiy muxlisim mendan yuz o'girmasin. Mana imkon qadar yuzimni, muxlisimning yuzini o'girmaslikka harakat qilaman. Endi baribir oxirida adashib qolamiz, gohida zerikarlik yo'q qoladi, gohida o'xshamaydi, o'shalarga uzr so'rayman. Istanbuldan sizga Dilichka salom yo'llamoqdaman. Arkadaş, arkadaşım var. Jiddiy rollaringiz ta'sirli chiqadi demoqda, gratsiyalar. Rahmat, salomat bo'ling, gratsiyalar. Gratsiya, gratsiyalar. Shunday. Er bermoq, jon bermoq filmida kimsiz deb so'rashmoqda. Er bermoq, jon bermoq filmida shu Adis bilan birga bir ishxonada ishlaydigan bir korxonani xo'jayin sifatida obraz bor, ana shu yerda. Xudo xolasa endi buni nasib qilsa premyerlarda ko'rasiz. Film yomon bo'lmaganga o'xshaydi. Er bermoq, jon bermoq. Ikkisi Rustam Sa'diyev mana boshchiligida rejissyor ijod qildik. Imkon qadar. Menimcha yomon narsa chiqmadi. Xudo xolasa yaxshi bo'ldi. Firuza Qozog'iston Alangali salom yo'llamoqda. Qazaq to'sqanlarmi, qalay jag'da. Voy to'sqan yigitlarni bar jilg'ilarni baqib, yigitlarni shu munojerlarga barin yekir tashkin kelmi yo'qmi? Aynan, tuzxan, bavrum, bavr. Nigor Aynani jonidan qaysi kinodan? Shu ibora esingizdami? Voy Aynani ketiman qiyin ahvolga solib qo'ydim. Bilmayman, esimda. Aynani jongidan girgitdan ko'pincha ishlataman. Jiddiy rol ijro etish vaqti kelmadimi ekan dedi Shuhrat Usmonov. Vaqt kelgan, endi mani qo'limda emas, rejissyordan qoladi. Talant, talant va yana talant bor sizda. Ishingizga omad, o'zbekcha oilamiz bilan yaxshi ko'ramiz, Maqsad Amirxon ikki. Rahmat. Rahmat. Qozondan sizga Muhammad Yusuf salom. Yo'q, Qozondan qolib ketmanglar. Astraxandagi talabalardan Muhammad Solih, hamma talabalar nomidan salom qo'yinglar. O'qishlarga ravoz, 100 yil yorug'. Sultan Mahliya Istanbul. Sessiyadan zo'r o'tib ketdinglar. Demak, juda ko'p salomlar. Juda haddan ziyod. Va alaykum, va alaykum, va alaykum salom. Hammalarga salom, salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar. Aha, sizga, sizga juda ko'p salomlar. Komik aktyorlardan mamnunmisiz? Yoki vaqt keldimi ekan holatni o'zgartirishmoqchi? Yo'q, endi holatni o'zgartirish g'alati bo'lib qoladi. Nasib qilsa mayli, endi kinolar yaxshi bo'lsin. Bu degani endi baribir komediyani o'zingizlar yaxshi ko'rasizlar, to'g'rimi? Komediya endi har qalay men tabiatimga yaqinroqmikan yoki komediya ko'proq bo'lib qoladi, lekin endi bu o'zgartirib bo'lmaydi. Lekin qirrani ochish mumkin. Misol uchun dramada o'ynab yoki yana bir urushadigan kinolarda o'ynab yoki boshqacha kinolarda o'ynab ampluva ozgina qirrasini ochish mumkin, lekin uni o'zgartirib bo'lmaydi, aylanib ketdi. G'alati savol. Birinchi muhabbatingizni hali ham eslab turasizmi demoqda Mirjalol? Birinchi muhabbatim endi yoshlik, kichkinalikda bo'lgandir. O'sha qanaqadir muhabbat deb aytolmayman, qanaqadir yaxshi ko'rib qolish bo'lgandir. Lekin muhabbat, birinchi muhabbatimga uylanganman. Surxondaryodan sizga namoz, namoz, shirat, salom. Salomat bo'ling Surxondaryo. Nasib Istanbuldan salom yo'lladi. Arqadoshim Nasi, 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 Nasi.
Qaysi aktrisa yoqadi sizga? Hammasi yoqadi. Yulduz Rajabovich. Hammasi yoqadi. Hammasiga bir xil, talantiga bir xil baho berasiz. Yo'q, hammasini o'zini o'rni bor. Har xil, lekin yoqmaydigani yo'q orasida. Hammasi yoqadi. Chunki hammasi zo'r, chiroyli bir-biridan. Odil Simurov so'ram, Ota Muhammad aka, buncha talant qayerdan, uyda ham shunaqamisiz deyapti? Buncha talant yo'q-da. Men o'zimda yo'q, cho'nchagimda bo'lmaydi bu narsa. Aka, siz avval lotereya reklamasida ko'p chiqardingiz. O'xshatib bering iltimos. O'xshatib bering? Nima noshtadir? O'tdi. Mashina berganmiz reklamada. Sen esimde yo'q, to'tigi so'zda ancha yil oldingi gap haqiqatan. 1999-98 yillar shu narsa bo'lgan ekologiya ko'rsatuv bo'lardi. O'sha haqiqatan ishlaganman, ham ekologiyada o'zman ishlaganman, oyga olganman. Buni payt ancha yil oldingi gap, men hozir esimda mashina berardik, pul berardik. Lekin o'tda bir qanaqadir bu so'zlar bo'lmagan naqa konkret. Abdulloh, bu dunyodagi baxt nima siz uchun demoqda? Bu dunyodagi baxt O'zbekistonda tug'ilib qolganim, musulmon qilib yaratib qo'ygan, men uchun baxt. Nazarov inson qilib yaratib qo'ygan, men uchun baxt. Gijja qilib yaratib qo'ymaganiga behad shukr. Nazarov, assalomu alaykum Muhammad Iso aka, Dubay shahridan tomosha qilyapsiz-da. Dubay. Andich. Malades, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukran. Shukran jazila li afan, afan. Andijonlik bolalar bilan ijodingizga omad, hamisha shunaqa xushchaqchaq va yuqori kayfiyatda yuring. Salomat bo'ling, ishonib qo'yishbering. Ey Anjon, ey boramiz yaqinda Anjon, osh poluvdan, poluvdan yeymiz nasib qilsa. Kayfiyatingiz nima tushirish mumkin? Hit. Hit? Qanaqa hit? Yoqimsiz hit. Yomon odamdan yomon hit chiqadi. Tushunarli. Bilsa qanaqa hit degan? Yo'q. O'zimizda ham bo'lib turadi uni. Gap yo'g'ida. Bir kun ikki kun. Shunga yomon odamchi, ishtima qilmasa ham shunaqa sasuv bo'ladi. Va unaqa insonlarga qanaqa uzoqlashasiz? Ularga nima bo'lib yaqinlashish kerak? Nimaga? Chunki ularni yaxshiroq bilish kerak. Nimaga? Zaharlab qo'yishdan qo'rqmaysizmi? O'shalar to'g'irlab turadi sizni. Xatoyingizni, hamma narsangizni bilib turasiz o'shalar. Demak, ular do'st ekan-da. Do'st emas, ular dushman. Lekin dushmandan ko'p narsa olish mumkin. Dushmanlaringiz bormi? Yo'q deb aytolmayman, lekin bilmayman kim menga dushman. Ochiq dushmanlar bo'lganmi? Bor, bor, bor. Yomon ko'radigan, ko'rishgisi kelmaydiganlar bor. Bor, aha. Mening afsus, rejissyorlar ichida u ko'p. Aktyorlar ichida yo'q, rejissyorlar orasida bor. Bilmayman nega bunaqa, men chiqqan xiyomonlik qilmaganman. Bilmayman nega. Balki meni haqiqatdan ko'p yaxshi ko'rgandan bo'lishi mumkin shu narsa. Nega meni kinomda o'ynamaydi? Men ko'rishmayman deyishi mumkin. Bilmayman, endi unisini bilmayman nega yomon ko'raman. Endi unaqa narsa. Tarixda Yer planetasida unaqa inson bo'lmagan. 100% ham yaxshi ko'raman. Unaqa inson tarixda bo'lmagan. Mana qarang. Payg'ambarimiz o'zining paytida rasa dushmanni bo'lgan. Yoqtirmaganlar qancha bo'lgan? To'g'rimi? Men kimman payg'ambar bo'ldim? Biz mikrobmiz-a, to'g'rimi? Shuncha xab bo'lmasa ham bo'ladi. Dushmanlar bo'lsa, sog' bo'lsin. Insob so'raymiz dushmanlarga. Assalomu alaykum, Moskvada ijodingizni hurmat qilaman. Rahmat jamoa. Dobri noch. Juda mashhur rolingiz menimcha Shavkat boy ekan. Juda ko'pchilik Shavkat boy rolini bilsin. Shavkat boyga salom deb. Siz g'ashingizni o'ynayapti-da shu narsa. Nima deydi? Chunki men uni bilmas ekanman. U kino. Kino. Kinodagi obrazingiz. Bu qaysi kino? Zamonaviy sovchilar. U nima beradi tomoshabinga deb o'ylaysiz? Endi har bitta kino bitta narsa berish shart emas. Shuncha kayfiyat ko'taradi. Shu kayfiyat ko'tariladigan kino. O'z nima oldingiz u kinoda? O'zingiz tomosha qilib, tomoshabin sifatida. Yo'q, bu praktika. Bu men uchun har bir film men uchun praktika, tajriba, men uchun misol uchun har bir aurada bo'lish, misol uchun har xil aurada bo'lish kerak insonda o'ylayman. Bitta narsada qotib qolsa ham bo'lmaydi. Misol uchun mana shu Shukr boy o'ynayotgan paytimda parallel men quduqqa ketganman. Ikkalasi bir-biriga kontrast holat. Lekin men uchun bu zo'r praktika edi. Mana bitta shokat aka deb yurganda man to'qidi bilmayman. Balki menga degan bu man uchun katta sinish voy sindirish o'zim bizdan sindirish keladida. O'zim sindirib ko'rdim deyman. Men endi o'zimizni o'zaro sohada degan odamlar bilan gaplashganda bu kerak man uchun. Manimcha hamma uchun kerak, hamma aktyor uchun kerak, har xil amplovada ishlash. Endi Shukr boy xalqqa kulgi berdi.
100% من ایمانم کامل قاقه بارسم شکت باش شکت بایدم ایتیلی چل وادی درد بیم ایتیلی سمر قم آخالر بیم خمس شکت باش شکت بایدم ولی کل گیر بردس نشد شخص نزا خانی از مقتا سلام علیکم خیلی که چی میگوی نگه رولرنگز جده یقد لیکن جمعان شادمان افنر ایشتارلی کنالرده اگه رولرنگز نگه در بچکن راکشونگه نما دیسیز رولنگز نه قنقلگی نه رولنگز قنقلگی ریسارگه باقلق ما؟ البته ریسارگه باقلق اینده جولان جولان ما یخش کرو من جده من اوکم یقن قدردان اوکم جولان نه یخش دامانه جده ترشقاق اشکه جده هم چند خاق من این گوشه خسلت جده یاقم یکن اشکه قطق یا مثلا قلته ایده شو انو اناقه قلب اشلمیده ای بسه بوده دیگر اناقه بومید رسه حرکت قلده لیکن یعنی من سیز گیب ترنسان یسما خاخلی اسم خاخلانی اسم من ارسان مخلص خلق داد. بنا بر خانقدر خود سرید، بیکی خانقدر بر کم در حرف میاد. بنا مخلص، چون کی نه کم چون کلام، مخلص چون کلام. داره؟ یعنی من شوکت باید توی زمان سویچل کیت وقت بیت زال داد. یعنی بیت زال تو خانقدر بیتیلی دولت کی نه سوم کی یکی بر خانقدر جدی کی نگید. مین افسوس شوکت باید کوبرا دام نکرد. لکن در شوناک فیلم نکورد داد. مش اخه بچه کنالی که قویش بو خطالی ماست؟ دو اینده چه ممنون قنات؟ این بچه کنالی دیش جو آنسان نرسده اتروالای برون خطاسن تاب بود روش لیکن کلو اوش اقلی آدم یاردن برورسه یخشتا بولرده اوش مخالده لیکن من تاب باز اترسم دیبوی که ندن خطا تاب اترور رو من ساخه قواسم باید کش نقه سایتله برون ایب نقدره اتروه دیگه مثال چون من چون میمم دن اوشندن تریتیلیگدن پول تاپه بال لره گیدره دم خنقه پول کرکیات بیگه نو بشن تل اولا قویش کرده من اینچه برون خورسان خلی برون برو یاردن بیرم اوشندن تاپ کم بلاخ اوگا بکرس خلال بود بولد دو بودی او کم مدرب باقا چکر کرگم آدم کلی کلزی گره گره چکتر پول آلب اوش پول لگن اوگا بکرش من بلیمیم من خزم قلانی من ارسا چشمیم اتبیگ محکمه مشهور یوری یور یوزموخ عین پایتخت نیویورک السلام علیکم جسور و محمد عیسی که پریویت از نیویورک спасибо большое за то что есть такой актёр как محمد اسد عبدالخیر его талант не знает границ исоке качан америкага келадилар деган насиб кутганидик бошқачароқ савол бир жиддироқ савол кутганидик отабек махкамовдан қана отабек ота бу қатаро юрради ҳозир мана қараб эртелаб эси диёрда ошта бўлади шу бола қараб туринг نیویورکته قطعی کیش نیویورکته دیده کیم تو کاری سانو کامپیوتر انگلی دیوی هم نگو ولاده نیه کیش کی نوشت بله بله کیش بوزید کیش کی ادوم نیویورکته دیده برکن توش کن یه لیکن قرار خاله ما لذت اشیش نکاتی مازن از ما تی if you had a different job than acting what would it be what would it be I know maybe and think about generation you know maybe after and a play and movie in cinema the frame and it for 8 o'clock and a certain may I love you know and maybe after tomorrow maybe today you know maybe yesterday and about the step you find haven't said I love you yesterday and why reply yesterday. Energy, assalomu alaykum Dog'istondan jasorat ijodlaringizga omad shu aktyorning ismini bilmadim, lekin omad bahori kayfiyatlar. Muhammad Iso, ikkita payg'ambar, Muhammad ila Iso payg'ambar, Iso Masih, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Va o'sha ikki payg'ambar haqida yetarli ma'lumotingiz bormi? Voy, ikkita payg'ambar haqida ma'lumotlar menga juda zo'r bilaman, aytolmayman, lekin ko'proq ular to'g'risida bilishga harakat qilaman. Men hozir payg'ambarlarimiz to'g'risida gapiradigan bo'lsa tong otib qoladi lekin ko'p ularda gap juda katta gap juda gapirishga o'tdi juda bu ikki og'izdan tushuntirib bo'lmaydi ikkalalari ham elchi ikkalalari ham bizaga misol uchun kuyun ko'rsatguvchi o'sha ularga qarab misol uchun unaqa inson bo'lolmaymiz 100% lekin harakat qilish ana o'sha amallarini harakat qilish o'zi ham katta gap. Imron yozmoqda, assalomu alaykum, xayrli kech. Muhammad Isoqi hayotingizda o'zingizni kechira olmagan xato qilganmiz, hozirgacha o'sha xatoni eslab qiynalasizmi? Bor, xato bor, juda katta xatoim bor. Endi bu man safar deb bo'lib qolganman.
juda uzoqda bo'lib qolganman. 3 ta samolyot uchadigan joy. Yer nariga ketdi, tinchagan davlatda. Men ketgandan keyin 10 kundan keyin onam olamdan o'tib qolgan. Onamning janozasi bo'lmay qolganman. Farzand bo'lib onamni tobutini ko'tara olmaganman. Bu men uchun juda katta xato. Endi ilmli odamlar bilan savol berganman, bu qanaqa bu yechimi? Sabiyo buni hech qanaqa yechimi yo'q, buni endi zatidan qilmagan, haqiqatan atidan qilganim yo'q bu narsa. Endi kontrakt tutib, bir teatrga ketganman, haqiqatan uzoq joyda, 3 ta samolyot uchib tushib borishingiz kerak. Keyin men chiqib kelishimga, men dokumentim to'g'ri ham kelmasa ekan, kelganimizga endi 10 kun bo'lgan, hali dokumentlar qilinmagan. O'shanda men kelganman, lekin 6 kunga kecha qolib kelganman, endi 6 kunda men chiqib kutmaydi. Va o'sha 2 haftadan Toshkentda bo'lib, ozgina ehsonlarni o'tkazib, yana ketishga majbur bo'lganman. Shu men uchun farzandlik bobida qilib qo'yganman gapni qisqasi. Men bajara olmaganman. Endi qiyin masala edi kelish. Sir bo'lmasa, onangizning qabriga qachon bordingiz ziyorat qilgan? So'nggi marta. Men onamning qabrida har juma bo'laman. Albatta. Badallashasiz. Endi tilovat qilinadi, tilovat qilinadi, nazgina 5 minutcha o'tiriladi. Endi otam bo'ladi, jiyanlar keladi, akalarim keladi. Juma kuni hammamiz yig'ilamiz, imkon qadar, imkon qadar. Bu narsa o'zi yozilgan, imkon qadar o'qish, imkon qadar, imkon qadar. Endi bahona har doim chiqib kelaveradi, misolda yana qildim. Lekin sabablarga bino bo'la olmasdan qolaman, juma kuni o'sha qanimas masjidida. Lekin o'sha yerda onamning qabri bor, akamning qabri o'sha yerda. O'sha yerda hammamiz yig'ilamiz juma kuni. Aktyor Murod Rajabovdan nimalarni o'rganasiz deb so'ramoqda ma'mura. Aktyor Murod Rajabovdan ko'p narsa o'rganamiz, chunki ustoz anaqa pokamiz ham kasbimiz, har kuni spektaklda o'ynaymiz, kinoda ham o'ynaymiz. Murodakidan ko'p narsa olamiz. Ustoz. Qaysi aktyor ijodini muntazam kuzatib borasiz? Al Pacino. Au Al Pacino hozir juda ham nofaol desak bo'ladi kinoda. Yo'q, nomanga faol bo'lish shart emas. Men uchun ko'zi tirik bo'lsa, ko'zi zo'r bo'lsa, men shu odamni sotaman. Nima uchun Al Pacinoda, Al Pacinoda ko'p narsa bor. Juda ko'p narsa. Har zero bizga garchi dedim, biz amplomiz har xil. Lekin aktyorskiy sistema bir xil har doim. Ko'z Çok kontrgen otta faqat. Yo nega? Minti filmlar ko'p-ku. Yo siz sev tom shaqlaringiz. Endi sev endi uyimda bor, non stop bilan ham ko'rganman, stop qilib qo'yibam, kuzatganman, xudojining ishini kuzatganman, operator ishini kuzatganman. Nega bunaqa? Qaysi joyiga qo'l qo'yasiz? Yo kontrgen otta mana 3 ta tomi bor. Men ko'proq birinchisiga, men chunki Marlon Brando otasini o'ynaganda ko'proq hozir menga ko'proq zrelishni ko'rinadi. Al Pacino yosh. Lekin men filmni ko'rdim. Krishnatis qanaqa olingan, o'zi nima, Francis Ford Coppola gapiryapti, Al Pacino, De Niro, hammasi gapiradi o'zi fikrlarini. O'sha ham menga juda ko'p narsa bergan. Ko'rib o'tirgan, aka bilishim bo'yicha Krishnatis ham rosa tanqidlangan, bilasizmi? Olmaysan degan, nima bu, yoqat deyishgan. Xuddi mana zamonaviy sovchidan qanaqa deyishayotgan bo'lsa. O'rni ham deyishgan. Lekin Francis Ford Coppola bir joyga kirib qolganda, endi hali misol uchun qo'pol bo'lsam hech kim majbur emas, hojatxonaga kirganda, bitta kabinada bo'lganda, oldingi kabinaga operatorchi guruhi kirib qo'ygan. Bilishmaydi, bu yerda Francis Ford Coppola o'tirgan. U paytdan birinchi ishi operatorchi guruhi nima qilyapti bu? Men ertaga kelmayman syomkaga, nima qilyapti bu deganlarni mana eshitdik. Keyin olmayman degan ekan Coppola ham o'tirgan. Bo'ldi, menimcha provol bu kino deganda, yo'q, deb shu haligi studiyaning rahbarlari yordam berib, dalda berib kinoni oldirgan. Lekin birinchi pokaz juda neudachni chiqqan ekan. Juda ko'pchilik yomon fikrlar bildirgan. Keyin bo'ldi, ana aytdim-ku, dabdara chiqdi deganda bosh shaharga borganda zo'r olqishlagan ekan shu kino. O'sha bilan mana hozirgi kunda u Krishnatis kinolar namunasi bo'lib qoldi. Mafiya to'g'risida kino bo'lsa, o'shandan baribir olinadi. Brigada ham, qazolari ham o'shandan epizod oladi. Otabek mahkam savol keldi. Otabek, где ты, брат? Ты вообще, вообще, ты везде, да? Muhammad Isoqi, agar tanlash imkoni huquqi bo'lganda, jahon adabiyotidan bitta hamda o'zbek milliy klassikasidan qaysi qahramonning rolini ijro etgan bo'lardingiz? Jahon adabiyotidan endi harakat qilgan bo'lardim. Balkim Kulgili bo'lishi mumkin, Alisher Navoiy. Savol uchun. Endi men balkim yoshroqdirman.
lekin o'sha insonni o'sha uyam bir juda bir ulug' ulamo hisoblanadi. Alisher Navoiy umuman yozgan har bir misrasida bir 5000 ta ma'no bor. O'shaning uchun o'sha insonni sochi o'rniga. Lekin menda unaqa bir anaqa yo'q. Men insonni masalan Gamlet, Otello'ni ko'rdim. Amir Temur. Men endi liberal bo'lishim mumkin. Yoki farrosh bo'lishim mumkin. Bitta bir qanaqa javob kelib turuvchi bo'l. O'sha rol, o'sha kim bo'lishidan qat'iy nazar menga tushishi kerak. Zritel, tomoshabin, ya gap yo'q. Deyishini orzu qilaman. Menda anaqa bir qanaqa Gamlet o'ynayman. Unaqa narsa. Bo'lib qolsa, mayli o'ynaymiz. Bo'lmasa, men afsuslanmayman. Shunchalik vaqtingizni ajratgan uchun sizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Va qanday ruhda xayrlashmoqchisiz hozir muxlislar? Men zo'r ruhda xayrlashmoqchiman. Salomat bo'linglar. Har doim sog' bo'linglar. Hech qachon hech kimni oldida yuzingizlar yig'anib qolmasin. Iltimosga kuningiz qolmasin. Faqat xursandchilikda, faqat tabassum bilan yurish eng kerakligi. Yaratganni esdan chiqarib bo'lmaydi. Faqatgina panohiga olguvchi o'zi. Hech kim ishtima qilib bera olmaydi. O'zidan so'raydi. Hammasi zo'r bo'ladi. Tinchlik bo'lsin, omonlik bo'lsin. Goodbye, good life.